Gabitekte bloggerlar karışmazsın dur ama. Gapırıştan pul işlensem ben işleyemem dedim. Doğru. Gapırıştan işlensem ben işleyemem bunu senin. Mani sokmamak yani dedim. 80 bin dolardan ziyat top geldim. Mani zaten o yüzden prasma otodun. Mani zaten o yüzden prasma otodun top geldim. 19 bin dolar pul işlegen. 19 bin dolar yakın pul işlegen. O şanda bir tek kvartir o gemi. Ya kaki es, manda bir özüm ben söyleyeyim de kamanda bulan 3 milyon kıyamızdım. Ben okuçlarım ki, ben şuna kadar biznes, pul işlese bula da desem, bular ki kendi de irtak de tüyladı da, bu meydan, yeta nevazmorjan tüyüp tüyladı. Ama hiç hoş kovusu, ayçi pul sarflamay pul kıladı. Prosa tak kontent için, onu da vıpsk için prosa tak git, bir paçki. İnternetten Soğuksam öladı. Ne işte batacaksın şu kardeş? Pul top etken. Ne işte batacaksın? Hemen bana olduğun da gender oldu. Ne bu kol? Bir kere öz beyimiz yığılın topağımız oldu. Yok. İrlan ayıp benim de ödüsü. Buyurun. Bizi kurt durgan bloggerler bolsa taşap koymayın YouTube kanalınız çünkü vaqti siz boqqa. Bor bolsa ezam gapiradi, yo'q bolsa ezam gapiradi, internetga chiqsa ezam gapiradi, hatto siz o'lganda ham gapiradi. Rustam aka savol beryapti-ku, hozir hamma o'rtaga tashlayapti. YouTube bo'lganda nima bo'lardi? Davayche o'zingiz sohangizdan kelib chiqib gapiring, biznes deyapsiz. Qanchalik to'g'ri bitta kontentga 30 mingdan 100 ming rubl rasxat qilish. 5 ming rubl yutib olish uchun like ham bosib qo'yinglar. Da, obyezatelni obuna ham bo'lsin kanalga. Mamayev TV ga obuna qo'ying. Sizsiz meni jonim otam. Ta abad farzan degey, sizsiz soyabonim otam. Ta abad farzan degey, sizsiz soyabonim otam. Do'stlar, bir minut shuna reklamniy pauza. Hozir Qo'ndiq aka kelgan. Assalomu alaykum aka. Yaxshimisiz? Qo'ndiq aka O'zbek tomga avtobusda borib kelyapti. 6-inchi reys borib keldi. Xudo xolsa 7-inchisiga harakat. Aka nechinchisida chiqib ketyapti O'zbekistonga Piterdan? 25-inchi yanvarda. Summa necha pul? 5000 rubl do'stlar. Bor yo'g'i 5000 rubl. 25-inchiga 5000 rubldan Xorazmga. Gacha avtobusni texnot qilib, o'qilib, o'qilib doktorlarga ko'rgazib. Da. Endi eng muhimi do'stlar, kelish masalasi. Chunki samolyotda kelish juda ham qimmat bo'lib ketdi. Hozir biletlar shu 30-35 gacha ketdi Pitergacha. Lekin avtobus bilan Vigidni kesaylar bo'ladi. Necha pulni olib kelinadi aka? Kelish 9000 bo'ladi. 9000 rubl. Qachon kelasiz O'zbekistondan Pitergacha? 5-fevralga qo'ydik. 5-fevralga. Kim mana avtobus bilan ketgan yurtdoshlarimiz bor. Qo'ndiq aka mana. Bemalol 5-da birga qaytsaylar bo'ladi. Hammani kutamiz. 5-fevralda Xorazmdan chiqamiz. Agar budjeti 20 tadan oshib qolsa, borib olib kelishlarimiz mumkin Samarqanddan endi. Samarqanddan ham agar 25 ta odam yig'ilsa, borib avtobus Samarqanddan olib kelinadi. Samarqanddan. Shunaqa, o'ylamak hammasi tushunarli. Aka, o'qiyin. Omoz bersin. Telefon raqamlar ekraningizda. Endi esa podkast davomini ko'ramiz. Sog' bo'linglar. Avaga assalomu alaykum. Sizlarga rahmon Rustam. Bizning navbatdagi podkastimizning soni. Bugungi mehmonlarimiz Orbek Rayimberdiyev, Siroj Xofiz va Mamayev Abbos. Xush kelibsizlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Yaxshimisiz, tuzimsiz, charchamayapsizmi? Ha, endi podkastga bir mavzu topishimiz kerak. Nima haqida gaplashamiz? Kimni qanaqa taklifi bo'ldi? Avvalo assalomu alaykum. O'rtalar yaxshimisizlar, tuzimsizlar, podkastga xush kelibsizlar. Choyxona podkast, takoy podkast, dushevniy podkast bo'ladi. Menimcha, hammani fikrini bilib, keyin bitta mavzu talasak bo'ladi. Endi hozir batta bloggerlar yig'ilgan-ku. Aha. Biz hammaga ham interesda bo'lsa kerak shu bloggerlik temasida qanaqa divizioniya qancha pul topiladi? Internetdan to'g'ri. Internetdan. Ну, то не только YouTube, вообще. Монетизация deylik. Hozir kungacha qancha topilgan haqida gaplashamiz. Keyin internetdan. Общий olamiz. Bo'ladimi shuni aytsak? Kelish nima? So'rashovs nima deysiz? Assalomu alaykum. Assalom, mana salom berak. Beparosat aka deyapti. Oybek podcast deyapti, men uni podcast qilib qo'ymayman. Salom. Adi kamera bo'lsa, yo'qlar bo'lsa. Podcast qilmang, bo'ldi aka. Siz chunki savol berasizga. Nima uchun sizning YouTube kanalingiz Siroj Xofiz? Muborak TV yopilgandan keyin Siroj Xofiz ochdim aka. Xofizmisiz? Siz hayotda. Bu endi yurganman aka, yo'q, seriyozmi? 2009-yildan 14-yilgacha to'ylarga yurganman. Ha, to'ylarga nasanda yurganmisiz? Ha, akam, nima? Sanat o'qimaganman-da. Shunday bir qanaqa qobiliyatimni sezganmikanman, yo qiziqishim bo'lganmi? Qarindoshlarga to'ylarga qo'shiq aytib turardi. Sekin-sekin ustozga tushib, bir yaxshi ustozim bor, Shavkat Baratov deydi Muborakka. Shu kishi bilan o'tirib, nima desam sizga, o'tirib davrada gap so'zimiz bo'lib qolgan yoki mana bir ikkita joylarga eshitishgan, ayniqsa
masalan domlan tagiga kichkina-kichkina Navro'z bayramida bo'lardi. Kak diskoteka deb. Shunaqa o'tkazib yurardim, o'zim apparat olgan edim. Shundan keyin qiziqishim tortib ketdi. Keyin men YouTube'da lekin muboraklik bo'lganligim uchun Muborak TV deb kanal ochdim. Bu qanday sabab bilan yopildi? Nima bo'ldi? Muborak bu qishloqmi, shaharmi? Muborak tuman. Tuman. Keyin u yopildi. Adashmasam, yo'q, men adashdim. U yopilmagancha yopilishidan 2 kun oldin Suraj Hofiz kanalim monetizatsiyasi ulangan edi. Buxoroda mashin bozorida o'tirgan edim, hech esimdan chiqmaydi. 2 kun bo'lgan ulanganiga shunday qaradim. 2 kunlik dahot bor. Muborak TV'de ham bor, Suraj Hofizda ham bor. Keyin ertalab barvaq borardim u payt mashin bozorlarga. 2 ta bozorga ulgurishim kerak, Buxoro bilan Qarshiga. Arasi 160 km 2 ta bozordi. 2 soat buni olib ertalab soat 8'dan 10'gacha Buxoroni olib, 10'dan 12'gacha Qarshiga 2 soatga yetib borishim kerak mashina bilan. U payt o'zim Nexia ham bo'lardi. Keyin shu orada uni monetizatsiyasi ulandi, Buxoro bozori barvaq kelgan maqola bilan tuman qarasam monetizatsiyadan pul tushgan. Keyin birinchi quvonganimdan uyga telefon qildim, aytdim, "Men dedim, ikkita kanaldan pul ishlatganmiz dedim. Endi nima bo'ldi? Ob-havodan bo'ldim, narx-navodan bo'ldim, yopilib qoldi Muborak TV." Keyin Alloh bu yoqdan olsam, bu yoqdan beraman deb Suraj Hofizdan berdim. Xudoga shukr. Hademay 4 yil bo'ladi blogerlik faoliyatimga. Eng muhimi elni nazariga tushdik. No, mavzuni o'zgartirmay, Suraj Hofiz real narsa, men to'ylarga chiqqanman. Endi to'xtang. Bir eshitsang-a, hozir. Eshitsang-a, hozirman. Baribir aytmoqchi bo'lasan, hozir. Yo'q, jonli boshqacha. Yo'q, boshqa. Yo'q. Aytib beringchi, aytib beraman. Talantingiz bormi, yo'qmi, hozir odamlar aytib qoladi, kamandari o'zining kamandari. Odamlar biladi, lekin men bu qilyapti-da, hamma. Ayog'ingizni bosib turibdi, men pastda ham ko'zim bor. Yaman, bitta eshitali, любой bir. Endi bunda, aka, bizlar yo'nalishimiz Qashqadaryoda aksariyat bizada Xorazmda yo'nalish, yo'nalish Xorazm. Men aslida o'zim to'ylarga chiqmaganimcha mahalla qishloq to'ylari bo'lsa, men yurardim, kanalimda ham Atxam aka Rahmonovning qo'shiqlari bor, o'zimiz Muborak san'atkori. Shu inson qart ko'nglidan joy olgan insonda Muborak o'ziga. O'zlari yozgan she'rlari bor ota haqida. Men otamni yaxshi ko'rganimdanmikin? Yuni yaxshi ko'raman-da. Hamma otam ko'radi. Qo'shiq aytgim keladi. Eshitaylik shuni. Bir kifleti esimga, lekin. Ha, qanaqa esim? Yo, seriozmi aka? Bo'ldi. Seriyoz? Esimim. Siz bir qaramang ekan-da, o'zingiz. Ba, qaramay turing. Hali, ya. Ya o'ziga ham aytiramiz. Aka, menga yib qo'yvering. Aka, TikTok blogerlar qarashiman sindirib. Nayli, nima ota haqida esimga bormay aytib beraman, o'zim yaxshi ko'raman. Sizga tik boshim egay, sizsiz mana jonim otam. Sizga tik boshim egay, sizsiz mana jonim otam. To abad farzand egay, sizsiz soyabonim otam. Tavbat farzandiga sizsiz soyabonim otam. Bu bir kuflet aka. Nasib bo'lsa video davomida, lekin seriyozmi, yolg'oni yo'q. So'zlar esimga tushsa gaplaringiz bo'lamanda aka, so'z esimga tushdi deyman. Bo'ldi. Chunki hozir aka tirikchilikda, hayotda boshqa tashvishlar bilan bo'lib, san'at esimdan chiqqan, lekin men avizatsiyamni bu manga umrimga masalan Suraj Hofiz degan YouTube'da peshonamga tamg'aday bo'ldim, men san'atga qaytaman. Qaytasiz. Davomini aytaymi? Siz mana ko'nglimdasiz. Yo, adashdingiz. Yo, men o'zim to'xtim. Yo, qo'shib beray, chiroyli bo'lsin. Haligi podkastdan o'tib ketdi, nima gap? Qo'shib qo'y. Rustam aka ham boshlab qolmadingiz siz ham. Yo, lekin ota-ona haqida endi qancha nima desangiz ozda. Ko'nglingizdan o'tgani bo'lsa, aytaverish kerak. Shunaqa gaplar aka. Ya savollar bo'lsa, pashalis. Hozir mana podkastni o'zi mavzusi pul topish. Pul topish edi. YouTube. Bana qo'shib o'lib ketdi. Yo, zaptoman topgan pulim shu san'atdan. Bo'pti, aka, keling. Siz YouTube'dan monetizatsiyadan Muborak TV va hozir kunda Suraj Hofiz nomi bilan tanilgan YouTube kanalingizdan qancha topgansiz? 80 ming dollardan ziyod topgan. Monetizatsiyani o'zidan prosmotrdan. Monetizatsiyani o'zidan prosmotrdan topgan. Ha, u mana nimaga Rossiya uchun Amerika sanksiya qilganki, o'sha hammaga ma'lum. Yo'q ish nima? Undan keyin qurilish, shunaqa narsaga o'tib ketgan.
Ben osallıkla reklama almayayım ben. YouTube kanalımı kuzatıyorduklar bulardı. Reklama almayayım ben. Lekin uzun yapı insanlarım olsa pul olmasa reklama kıyamam. Bu aşın ağayınçilik uç. Şunları bildim ben. Trekçilikim, kuruluşlarım var. Ben hazır Rusya'dayız ki Moskva'da şerikçilik geçtiğimiz. Bitirgen bir de iş görüşe geldik. Bugün gün çok oturmadı. Lekin Moskva'da var. Ben uzun işlemiyim ben Rus'ta makin. Siz ben size rahmet eylemem. Onu ben YouTube'a yemeye açayım gerek. Çünkü bir insan yaşlılığını bilmiş gerek. Siz de bana bir tek yapıyız motivasyonu bugün. Siz odam işletin. Full topping degansiz. Hakikaten şimdi odam işletemiz. Yok yine bugün ne olur için işte. O köklü ne olur için diyor. Ne boşka odamla gelip iş verip ne olur için. Bu düşün. Rızk. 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 İngi. Asosiyisi rızk da ki köpten kelim. Kança köp odamını oylasını siz numaksa eder mi soldun? Yani işte. Rızk verirseniz çünkü sizi mantarlar dolu böyle yarattı. Şu neyse bence motivasyonu. Ama o da görüşürüz. Bu Toshkent'te kuruluşlarım var ki keyin. Ben Toshkent'e kuşkanım sebebi. Toshkent'e yaşayayım. Ha, Toshkent'e yaşayayım. Ha, Toshkent'e kuşkanım sebebi. İlk birinci farzantlarımı okuduyum ben. Repetitörü, maktabı. İkincisi de Toshkent'te biznes cüda zor. Bana mesela, bravo uyunu satmak için. Siz kek makileriz ki. Mesela ben kesem, ben kaç kadar öyle soruşardım ben tanı kadar uyu kan çeken. Şunu çeken, o kadar mı? Geplaşı verim ha. Sen uzun ya bulsa, bula kımmat sotar. Seriyoruz mu da, bula kımmat sotar. Bana sotar mı? Ortaya tuşam ha. Bana bu işten yok. Yok. Bana yok. Bana ortaya tuşam ha. Bana ortaya tuşam ha. Sen için tortuşam ha. Bana kümününe çıkar bir yere sen. Mesela nizaçta başka kişi gelmiyor. Yok ki bir maşin stoğa aldanıp kalıp ben 1000 dolar bir 1000 dolar getip kalıp abi bizge 300-400 kümünden çıkarken bir yaşadı da doğru mu? Ayeti beşikten yakışı da bari şuna da işte barak ya o da şükür yürütmüş Karoçu Instagram Instagram Telegram yok bende Instagram Telegram Telegram kanalım var o başka neyse Instagram yok hakikaten Instagram fakat düşünmüyorum ben lakin o çiş gerek Instagram yakışı Instagram sıçıyoruz veriyoruz mu? Ne demek ki? Monetizasyondan kaç yapıyorsunuz? Monetizasyon olup verim açıydım. Yok hayır. Bu da haraşo. Siz mezbonsuz. Opşi, hama kanallardan bir 50 dolar top kanal. Hama kanal ne işte kanal? Sport kanalımdan ikide sport kanalım bugün. İgrava kanal bugün. İki uzun ikide aftersi kanalım. Şu. Reklamadan ne? Reklamadan okul düşün hatta. Yani 50 gün. Da. O evi reklamadan zor olardı. Hı? Reklam yazı değiş bu? Bir reklam mı? YouTube kanalı yani. 500 dolardan başladım. Ne? Hareket, ben misal için bankla katta kurupni kampanyaya çıksa, ben onlara bemalol katta katta sumiyet alayım. Çünkü öyle kutar adı değil mi pulu? Eğer YouTube kanalda ya ki tanış bir işle olsa, arzan kıbiri uğrama o anasını koyuyor. Tekin ya kıbiri dediğin yani, ben prosta kıbiri uğrama anasını koyuyor. Atak, pasta yan her bir tıvbuz günde var. Rekorlu var. Da, kudaba şükür var. Manda soramazsan bo'laman. Qancha topdim? Yo, manda unaqa nimadan so'rayapsiz? Mana monetizatsiya. Da. Yo, unda yo'q, manda kelmagan. Yo'q, monetizatsiya bo'lmasa ham siz, endi o'zimda loyihalarim bor. O'sha loyihalarni endi ommaga olib chiqish uchun YouTube'ga kirib kelganman. O'sha odamlarga qiziq bo'lgani uchun hozirgi kunda o'sha Mamayev TV kanalida sekin-sekin ko'rsatib kelyapmiz. Özüm kanalı var. İki de kanal mı oldu sizde? İki de kanal. Bir de Şukola'nın kanalı var, bir de özümlü kanalım var. Yakışı, normal mi? Mağla değil. Sana reklam edin. Özler de reklam edin. Aslında özde reklam edin. Çünkü Instagram, YouTube, Telegram, Kripke. Aldın doğrusu bitti. Bilası o yüzden. Mesela Rustamaki'den köprak reklam alardım. Ben bu Toshkent, yani başka şehirdeki adamlarla, bloggerlerle reklam akıldırım. Çok alakaya çıkardım. Çünkü abratın istiyaz yok da. Yoki bo'lmasa men bitta proyektini tushuntirib berganimcha ular uni tushunmaydi yoki o'ylaydiki bu qanaqadir lahatron bo'lsa kerak deb tushunmaydi. Shuning uchun qaror qildimki o'zim kanalimni ochib, uchi o'zim razvivatsiya qilaman deb. Xudoga shukr, hozir yaxshi kelyapti. Siz kerakli maslahat berasiz. Siz kichik mana o'zingizki. Men o'zimki YouTube kanalimni adashmasam 12-15 ming dollar pul ishlaganman. Monetizatsiyadan. Ну, 30 минутку. Я мен борна айтыпанда. 30 минутку. Я мен видео чыгарганмын да. Я ошопат видео чыгарганмын. 12 000 доллар эле. 30 минут көпмү? Вот дана. А, гапрын агыны. Ну, мен көрсөн айтсам, монетизация жок. Скромный не алып алсын. Йо, эсе заке, көпмаста айтыр, менде солукчулар жок. Гапрын эмес, мен
Hozir hech qachon qaramaganman qancha pul, lekin video chiqarganman, o'sha video chiqargan paytda 12 ming dollar topganman deganman-da, 1 yilda adash bo'lsa. 1 yilda. Ha, 1 yilda, lekin 6-7 yildan beri YouTube'da 12. Hozir ko'ramiz, aytamiz-a. 12 mingni 6 ga ko'paytirib yuboring. Ne, 30 mingdan ko'p topgansiz. Bo'lishi mumkin. Bora narsa. Chunki siz YouTube kanalni boshlagan paytda monetizatsiya zo'r to'lardi-da, aka. Biz boshlagan paytimiz monetizatsiya yo'q edi YouTube'da. Keyin paydo bo'ldi. Monetizatsiya boshlangan paytlarga zo'r to'laganda, aka. Men aka oddiy mashin bozorida yurgan paytim, Oybekjon, kuniga 200 dollar topgan paytlar turli tushardi-ku. Mani promotorim zo'r edi. Men kerak bo'lsa odamlarga to'g'ri ma'lumot berish uchun mashinalarning tagigacha kirib ko'rsatardim, aka. O'sha tagi g'ijim bo'lganmi, buni analitikaga kirasiz. Dahodiga kirasiz, dahod. Donor ko'rsatardi. Доходу деп алып туриңиз. И за все время кылас. Азыр ам нормал. Көп эмес, менде биламан. 35000 доллар. 35000 доллар топкан экенмин. Эми ха караң. Бу эми просмотрлардан топлайт. Лекин азыр күндө просмотр жок, монетизация өчтү, а, мисалы санкциялар бар, бар. Эми YouTube барыбыр силерге кызыкмы, жок, жокмы? Конечно. Конечно, аке. Menga yanada ikki dvoynoy motivatsiya bo'ldi, to'shto YouTube monetizatsiyasini umuman yo'q qo'ygan uchun. Ko'proq ijod qilishingiz kerak, yana ham sifatli ijod qilishingiz kerak, chunki reklamadorchilar sizning video roligingiz orasiga o'zining reklamasini tiqib, u yerga razvivatsiya qilish kerak, i biz ham qanaqadir daromad qilishimiz kerak, YouTube'dan. Ko'p endi xafa bo'lmanglar, ko'p yosh anaqa kichkina-kichkina kanallar xabarlar, bu narsalardan pul topadigan kanallar chiqib ketdi. Miavtorskiy. Nima uchun chiqib ketdi? Qanaqa sizga hammasi monetizatsiya orqali ushlab turilgan edi ularni. Lekin qaraylarda hozir mana ko'pchilik tashadi YouTube kanalni, ko'pchilik chiqib ketdi. Hozir ayni momentda deyman YouTube kanalni boshlash qilish, chunki konkurentsiya kam. Konkurentsiya yo'q. Da, bo'lsa zo'r. Yo, ular chiqib ketgan yana bir sababi deyman, mana Oybek aytgandek xabarlar kanali. Ularda litso yo'qda, ular taqdirga tan berdi, tushundingiz? Uni admini kimligini hech kim bilmaydi. Agar u o'shanda admin emas, siz Rustam Rahmonovmi? Siz reklama qilyapsizmi? Nishto sizga reklama berayotgan odam biladiki, buni hamma taniydi, bunga ishona. U xabarlar kanali yo boshqa admini ko'rmagan kanal kim taniydi? Kim ishonib pul beradi, aka? Mana shu to'g'rimi, bo'ldi. Men masalan birorta reklama olsam ham, avvallari olardim. Aka, o'ylab ko'ring. Menga shuncha pul berasiz, men lekin sizga garantiya bermayman. Ishingiz shuncha bo'lib ketadi, mana shuncha bo'ladi bu reklama nomi bilan. So'ng lekin ular kim bilan gaplashar? Admini bo'lgani bilan aniq o'sha kanal adminimi u? Uniki emasmi shu? Oybek aytgandek taqdirga tan berdi, ketdi. Yo'q, men siz gapingizga ozgina qo'shimcha qildim. Nimaga men bu gapni aytdim? Bor, hali ham 800 ming ta obunachisi bor, xabarlar kanallar bor. Prosmotri zo'r. Ushbu ular ham ko'ngli aniqda sovigan, chunki tasavvur qiling, bir oyda siz 7-8 million prosmotr qilyapsiz. Agar o'sha monetizatsiya bo'lgan paytda 7-8 million prosmotr qilganingizda, kamida siz 5 ming, 6 ming dollar olib chiqardingiz o'sha monetizatsiyadan. Men hozir oldingi o'sha shunaqa prosmotr qilmaganman, 3 oy mobaynida undan ham ko'pdi, 3 million, 2 million, 3 million, 2 million prosmotr qilyapman-da bir oyga. Oyiga. Hozir ham pul beryapti, bermayapti emas. Oyiga 300 yoki 2. Mana shu oy mana misol uchun mana shu oy kam bo'ldi. O'zbekiston bilan Rossiyadan bo'lgan prosmotr uchun yo'q. Atak, qolgan respublikalardan bor. Yo'q, Qozog'istondan bor, Tojikistondan ham yo'q, Kirgiziyadan ham yo'q. Yo'q, Tojikiston, Qozog'istonda avval ham bo'lmagan. Yo'q, o'shada, prosta Qozog'istondan bor holat, Qozog'istonda o'zini YouTube bor. O'zining anonsi bor. Uni YouTube'da u ashyoga yuklab borishadi. Monetizatsiya bor edi, hamma narsa. Dalchi nima bo'ladi? Masalan, monetizatsiya yo'qiladimi, yo'qmi? Ya, uni menimcha, yana bilmadim, men o'zim fikrimni aytaman. Bu menimcha planirovanniy o'chirish bu deb o'ylayman. Nimaga? Bir boshdan kelsangiz, avval zo'r monetizatsiyaga hammaga berdi-da, berdi-da, berdi. Bilsangiz, agar oldin Hindistonda monetizatsiya o'chgan bo'lmagan umuman. Bloklab qo'yishgan. Xuddi bizning holat Hindistonda bo'lgan. Keyin Hindistonda aholi ko'payib ketdi. Chirichur ko'payib ketdi. Hindiston davlati boyishni boshladi. YouTube ashyoga kirib keldi. Qambag'alroq sal anuroq davlatlardan chiqib ketishni boshlayapti YouTube. Reklama target berishgan bo'ladi. Google Ads reklama qo'yasiz har bitta kompaniyangizdan o'sini. Kam chiqib ketdi deb o'ylayman mana shunaqa. Lekin qaytishi dargumon. Menimcha qaytmaydi deb o'ylayman, chunki bularga vigitni-da
pul bermasa turib reklamani chiqarasiz, lekin sizga blogerlarga pul kelmaydi, chista YouTube ga chiqaverasiz. YouTube bu bo'lmaydi. Hozir faqat Yevropa va manaqa ostrovlar misol uchun Kanada taraflar, o'sha taraflarni monetizatsiyasini narxini oshiryapti. Mana yaqinda amerikansk kanallarda 1000 ta prosmotrga $18 pul berardi, $15-18. Hozir $30 ko'tarildi. Dani moment. Demak, hozir masalan O'zbekistondan turib bemalol yevropski kanal ochsangiz masalan. Bo'ladi. Nima deydi? Mana oddiy-da Rustam aka, mashinani balon tagiga hozir baklashgani o'yinchoqlar qo'yib sindirib ketyapti. O'shalar million prosmotr bo'lyapti. Pamoyim buni masalan detsk kontentga ham kiradi. Buni yosh bolalar qayta-qayta ko'radi. Masalan, men farzandlarim ko'radi shuni. Demak, shunaqa undan ham boshqa kanal ochib ishlasa bo'ladi, to'g'rimi? Kar nimadir o'yin bor. Mashina bir-biriga uriladi. Ha, bir-birini uradi, tepadan tashlab yuboradi, mashincha. Million prosmotr. Yo, to'xtang, hozir mana shu yerga mana bizni suvchamiz-da, yoki boshqa endi YouTube'ga kirib kelaman degan odamlar suvchasi bo'ladigan bo'lsak, hozir kanal ochish, masalan, Rossiyada turibdi. Xo'p. Amerikadan, Yevropadan kanal ochsa, kanalni yuritsa, monetizatsiya bo'ladimi? Bo'ladi, qanchada bo'ladi? Nimaga bo'lmaydi? Shuna qilsa yaxshimi? Yo, men aka qarang, siz agar bir xillarda bor sharoit. Yevropaga borib ochish yoki Yevropada turib ota-onasi ketgan bo'lishi mumkin, ishlashga olib ketgan farzandi shunda ochsa bo'ladi. Xo'p, O'zbekistonda turganlarchi yoki Rossiyada ishlab yurganlarchi. Ular tanishi bo'lish kerak demoqchimiz. Ne, mana shunda ochsa bo'ladi, okey, mana shunda ochsa bo'ladi, lekin nomerga privyaz qilish kerak bo'lmi? Yo, hozir Rossiyaga Rossiya nomeriga privyaz qila olmaysiz, daje monetizatsiya qila olmaysiz. Rossiyada daje knopkani jo'nata olmaysiz. Rossiyani bu umuman chetlatib yubordi. Ana YouTube'dan. Knopka kelmaydimi Rossiyaga? Rossiya kelmaydi umuman. Lekin O'zbekiston keladi. Siz kanalingizni O'zbekistonga jo'natadi. O'zbekistonga kela oladi. Bu yerda okey, o'l bo'lmaydi, ma'lum emas. Endi shu yerda yana bitta savol tug'iladi. Hozir alternativnilar chiqyapti-da, masalan, YouTube kitda oladigan bo'lsak, Rossiyada Rutub chiqyapti. Ha, YouTube. TikTok kitda oladigan bo'lsak, Yapi chiqyapti. Bularda qanday perspektiva bormi yo'qmi dalnechi? Agar Rutub pul to'layapti lekin. Rutub pul to'laydi, mana jiyanim pul ishlaydi. Mana TikTokdagi videolarni olib Rutubga qo'yadi. Lekin hozir ham baribir men ja ko'rmayman, perspektiva ko'rmayman. Agar balki men xato qilayotgandirman, o'zim fikrimni aytaman. Agar perspektiva ko'rganimda men davno kirib kelardim. Rutubga. Endi bunga vaqt kerak-da. Juda ancha vaqt kerak-da. Çünkü o TikTok'a birinci çıkkanda ki prosta müzik yapıyken de o ya. Adamlar fakat o da müzik eşitken olsa keyin bulup mamunaka videolar bulup gidiyor. Peki ben Rutub'u hiç ona ama Rutub doğru YouTube'dan anca funksiyonel ne? Daha yarmayan baktı. Funksiyonel ne? YouTube bu bir neçe yıllık tecrübe olmaz. Adaptasyon kılıp transformirovatsiya qilib, haligacha ana shortslarda bo'ldimi? YouTube bu darajaga yetguncha vaqt kerak. Mana shu etaplardan bosib o'tish kerak. Lekin YouTube'da shpargalka bor. YouTube'ning tarixi. Ular shunday qilib tezroq rivojlanishyapti. Ha, qiyosol. Da, uje ko'radi-yu, qayerga qarab yurish kerak, nima qilish kerak? Bular tezroq. A bular YouTube'da o'ylab topishgan ko'p narsani, vaqt ketganda, a bular tayyor uje proyekt bor. Lekin bitta narsani bilasizmi? Ko'plab O'zbekistonda turib YouTube ochganlar bor, ular monetizatsiya qila olmaydi. Nimaga? Faqat Rossiya fuqarosi ulaydi. Xabaringiz bormi bundan? Monetizatsiya fuqarolik bo'lish kerak. Rossiya fuqaroligingiz bo'lsa kim ulaysiz? Boshqa fuqaro mana misol uchun YouTube'da unaqa emas. Tushundim uni. Endi sizda mana eshitdinglar, Rossiya fuqarosining nomiga kanal ochib turibsiz, ishlatsangiz bo'ladi. Ha, u pasport tanishingizning pasporti bo'lsa, bemalol siz monetizatsiya ulab ushlashingiz bo'ladi. O'zbekmiz, yo'lini topamiz. Yo'q. Biz ham shuni qildik. Prosta bu minusda qiziqishi yanada cho'ktiradi. Tasavvur qiling, bolalar, yosh bolalar ishlaydi, nimadirlar videolarni qo'yib zagruzka qilib, prosmotrlar yig'adida, nima bo'ladi? Oxirida monetizatsiyaga hozir danmayapti. Shuni monetizatsiya kelgan paytda qarasak, только российский паспорт. Гражданин РФ turadi, bo'ldi, всё. Bora deydi, всё, ashini tashlaydi, всё, deymanda motivatsiyasini o'ldiradi. O'sha mana shu moment minuslari bor demoqchiman. Biz joylarni to'g'rilasak-a, sal kuchayishi mumkin O'zbekistonda ham mana yoshlar yoki mana shunaqa internetdan pul topadiganlar ko'p. O'zbekistonda o'zini YouTube chiqadimi yo'qmi? Chiqish kerak. Mana YouTube bo'ladi. Yo'q, men bir 2 oy oldim bir akaxon bilan gaplashib qoldik, bir choy suvda gaplashdik. O'sha tema bo'lyapti, normal pul to'laydigan shunaqa platforma yaratilyapti ekan.
balki xato qilayotgandir, lekin shu 1 yil ichida chiqadi. 2023 yil chiqishi kerak shu. Endi u естественно сырой чиқади, пока коровой, косой, то дарабатып. Лекин чиқар экан. Чунки рутубга ҳам аввал ручной мана сиз видео добавить қилардингиз-ку, 2-3 суткадан кейин қўшиларди. Ручной добавить қилишди. Ҳозир лекин бу нарса автоматизатсия қилишди. Қилишди, қилишди. Баъзи моментларда. Йо-йо, автоматизатсия қилишди, ўз бемалол юкланади. Чунки бошқа YouTube каналлар, ҳозир мана наша дело, бошқа YouTube каналлар Amerika'da var YouTube'dakiler. O da Rutube'a ötüp geliyordu ya, uşak ulan funksiyasını kursatıp oraya yaptı da hani tezde açıklandı. Rutube degeni yok, Play Market'te var mıydı? Ha bu, kaç YouTube yok şey genel arsa. Az buradan YouTube'a hem Rutube'a hem koyup geçiyor musunuz siz? Koyup geçiş gerek yok, biz Rutube'da uşak ayet açtık, kaynama böyledi, nama koyardı, türbeşli videoda yükledi. Burası da kendi? Şimdi bu yolda auditoria paka hamaz Rus kiler ha? Da. Demek ki Rus kiler sukses buladı. Endi to'g'ri bo'ladi. Любой видео ketadi. Demak, misol bunday deyish kerak, bo'lsa Oybek masalan qiziqadiganlar bor. Rus qo'lidan kelsa, tanish bilish bo'lsa, masalan O'zbekistonliklar ham ko'p rus fuqaroligini olgan. Internetga qiziqadiganlar bo'lsa, o'zida qobiliyati bo'lsa, yoki YouTube'ga o'sha rutubmi nima, o'shanga rossiyalik pasportga ochib ishlasin. Ishlasin, пожалуйста, to'g'rimi? Endi qaranglar, bir shuni misol bo'lsa, mana masalan Rutube, YouTube farkı yok. Ну, то есть соцсет ochdingiz, bundan pul ishlasa bo'lmaydi hozirgacha. Ну, lekin boshqa yo'llari bor-ku. Reklama yoki birorta bir proyekt qilib, to'g'rimi? Bo'lsak, o'zining auditoriyasini yig'yapti YouTube'da, Rutube'da farqi yo'q. Instagram'da, Telegram'da, ну, chiriqning shu auditoriyasi qanaqangi? Eng muhimi tirikchiligimizni devori bor-da osilsak, YouTube tirikchiligimiz devor aka. Masalan, men hozir YouTube'imga Instagram ochsam, Instagram'imni reklama qilaman. Mana bu qurolim endi. Telegram rivojlantirib bilaman. Kerak bo'lsa, ya'ni GIF'ga o'xshagan narsa qilishligingiz mumkin. Statistika ham ko'tarib olsangiz, zato bor. 99% suyanadigan narsamiz bor. Masalan, bachalar mayli monetizatsiyadan ishlamasin. Kanalni zo'r ko'tarib olsin. Litso hamma taniydi, boshqa biznes qiladi aka. Mana bu aka o'xshab. Boshqa gapingizga qo'shilaman. To'g'rimi? Da, mana YouTube, agar YouTube kanalingiz katta bo'lsa, armiyada u. Ya'ni cheli armiya, hokimiyatda. Tasavvur qiling, siz hokim sifatida o'sha YouTube kanalingizdasiz-da. Ko'plari siz aytgan narsangizni qiladi. Siz yolg'on gapirsangiz ham sizga ishonadi. Chunki sizni fanatingizda, ular sizga fanat, nimadir nyushingiz yoqqan, nimadir joyingiz yoqqanki, sizga obuna bo'lib, sizni kuzatishgan. Hozirgacha kuzatadiganlar bor, necha yildan beri. Bitta xato qilsangiz, o'sha yozadiganlar bor atletga qilib. Chunki sizni fanatingizda ular. Endi nima demoqchi bo'ldingiz-da? Rustam aka, eslasangiz, 1000 ta podpishkim bo'lgan, bo'lmagan yurardim faqat. Mana shu yerda turarsa aytaman, aytmasam bo'lmaydi. Va Oybekni YouTube blogger bo'lishiga hech ishonmaganman. Nimaga? Bilan ishonmaganman-da. Bala bo'ldi bo'lagansiz. Ну, вообще-то, да, YouTube-ga siz oldin anaqa pranker edingiz-a? Ha, yo'q, prankerdan oldim, avvalgi qancha oldim. Avval ha, ko'chalarda o'ynabamiz yana. Yo'q, no'ldim. Bilandi, bilandi. Fanatim boshida ekan. Ma fanat edim. Yo, mana. Ya, qaraylar-da, YouTube yo'q bizda. Yo'q YouTube. Misol, YouTube, Rutube yo'q. Sotsiyallardan вообще endi nimadir bo'ldi, yo'qilib ketdi. Xo'p. Nima bo'ladi? Qanday tirikchilik qilaman? Men o'zimni tirikchiliklarim bor, normal. Normal? Конечно. YouTube nima hobby bo'lchadi? Ne, biznes men uchun hozir. Oldin hobby edi. Chunki ishlardim, xabaringiz bor. Tekstilida ishlardim. Papa endi YouTube ham qilardim. O yurg'izardim, chista hobby uchun. Lekin hobby menga ishlayotgan anoyimdan ishxonamga berayotgan oyligi bilan bir xil bashi chiqardi. Keyin men o'zimga niyat qilganman, 10 mingta podpishchi bo'lsa, men Chuska borib O'zbekiston bo'lib ishlayman, ijod qilaman deganman. 3 oy ichida 100 mingta bo'lib ketgan. Tez, bu juda tez prank qilib, 5 ta prank bilan ujo banglaganda, chunki o'sha paytida mana bu baribir kanallar kam bo'lganda, o'sha bizning omadimiz bo'lgan baribir. Yo'q, kanali kam bo'lgani bilan ham aka ko'plab blogerlar shuni qop ketgan. Yo'q, 50 mingta, 40 mingta. Chunki ijod qilmasangiz, ming nima qilganingiz? Ha, ham ishonishmagan, Oybek, tushundingizmi? Mana bizankilarda ozgina hayot tashvishi bilan bo'lib sabr kam aka. Ba'zida ojizlik tarafimiz ham shu. Hozir bitta savol emas, taklif. Rustam aka savol beryapti-ku, hozir hamma o'rtaga tashlayapti. YouTube yo'q bo'lganda nima bo'lardi? Davayche o'zingiz sohangizdan kelib chiqib gapiring, biznes deyapsiz. YouTube yo'q, nima biznes qilasiz? Men danni moment hozir danni moment hozir o'quv markazim bor. O'quv markazim bor.
plus. Hop. Oku markazizde hem YouTube'da bulabilir. Niye? Niye toka YouTube? Yani Telegramlarımız var mı soru için? Hazırdan Tohtagan bir ağını yapardılar. Bana bu aldan YouTube, Tohtada YouTube yok. Tohtada. Bana kalamız. Da. Bana soru için kim keçeyi dokonunca katta pul vajist kagen bu. Ya o ekip duruyor genç bu. İyi. Ben savda sotuşu tekstilini kaytardım. Ben şunu anladım. Tematikasını bulamam, içinde ne menüşeler, hamasını bulamam. Export kılış, VG hana okuruş, hamasını o tido bulamam. Yani o şu işimi kaytardım, çiste. Uzun işimi kaytıp devam ettirdim. O zaman o işimi umuma zorlaşken ben. Çünkü ben 7 yıl, 6 yıl mavayında o şu işi kılıyorsam, Johnny's gitti geldi. İyi, so. Yani kaytardım. O işe tezrağı kaytın leken. Sizi? Ya endi men o'zi menga esa chestna YouTube'dan keladigan pul, reklama ne interesna, chunki men bu o'zim internet magazinda tovarlar sotaman. Oxirgi paytlar o'sha marketplace'lar hozir juda ham tez rivojlanyapti. Endi o'sha yerda tovar sotamiz-da. Ozon, Walbris, mana O'zbekistonda Uzum Market, Zudmallar ochilib ketyapti. Uje Rossiyada endi mana hozir 2023 yil statistikasini olib qaraydigan bo'lsa, endi 10% bo'ldi. Tushunasizmi? Marketplace reytingi Kitayda 25%. Amazon tam Amerikalarda где-то 50-55% shunaqa bo'lgan. 10% bu degani hali yana 90% bu bozor o'sishi kerak. 10% da shu darajaga yetdi, endi 90% degani odamlar ko'chaga chiqmasdan uyda o'tirib internetda zakaz qilib o'tiradi-da. Bu shunaqa payt keladi. Hozir o'zbekistonliklar ham uni o'rganib bu narsaga kirib kelyapti. Men nima demoqchiman? Shu kelajagi bor. Mana shu biznesni davom ettirgan bo'laringmi? YouTube yo'q bo'lsa. Sizda qiyin masal bo'ladi. Assalomu alaykum. Qo'ya. Akam bosib qo'ygan. Aslan o'da aytayapman, bilasizmi? Xo'p, aka, ha, ma'ruz faktis qaytaraman. Lekin aytib sizga akaman, Xudoga shukr o'zimiz tutib oldik, Allohga shukr. Allohning nazari, obunachilar nazari bilan biznesda atak aka hozirga ham 130 ming rublga men Rossiyaga oylikka chaqiraman. Masalan, YouTube bo'lmagan deylik. Bo'lmagan deylik. Turk firmaga men ishlaganman. Nimaga? Nima ishlagansiz? Turk firmaga birinchi qurilishga oddiy ishchi bo'lib ishlab, keyin texnika bezapasiga brigadir bo'lganman. Uni juda ko'pchilik bilan ishlab yurgan bolalarim bilan hozir ham yaxshiman. Masalan, bloger bo'lib ketdim. Bunaqa narsa yo'q aka. Choyxona bo'lib. Yo, salom alaykum. Hammas joyda. Mana kecha ham yana bir bola bilan topishdik. Menga chiqib qoldi, meni tanidingizmi aka? Musa. Hozir ham men sheflarim bilan borib, salom alaykum deb turaman. 130 ming rublga hozir ham men ishga chaqiryapti. Men ish qilmayman, brigadirman, sohani aylanib yuraman. Ishimni udastrayman ham bor aka, udastrayman olganman. Deport bo'lib qolsangiz. Ha? Deport bo'lib qolsam? Sizlar bilan. Siz menga nima haqiqat do'stlar? Yo'q, shuni ko'p eshitganmisiz? Yo'q, bu chista savolda aka. Deport bo'lib qolsangiz misol uchun-da? Yo'q, endi u yo'qni vaqt ko'rsatadi. Shunday aka. Endi men aka noldan chiqqanman. Men bozorda araba surib, men o'qishga o'qimaganman. Seriyozmi? Men yoshlaradigan joyim avval ham aytganman. Bozorda araba surib noldan chiqqanman. Agar Alloh taqdir qilib nolga tushsam ham yana qildim. Ismingizni yozib bilasizmi? Amallayman. Yo'q, qarab, YouTube yopiladi. Endi savol. Siz araba tortganmisiz? Yo'q. Sizcha aka? Yo'q. Men tortganman. 1 yil. Sizcha? Men 2006'dan 2008 yilga, boshqa 2009. Endi araba qayerda? Bozorda. Araba surgan. Arabga chiqdim. Men Istanbul Power bilan bozorda arab. Mana Doston degan oshnam bilan pong araba surardim. Arabani surib, slasla bir tochkaga bosyapsizlar-da. Yo, yo, to'xtang, keldik, chidang endi. To'xtang, endi savol. O'sha paytda bozor ana ko'chada ishlaydigan ustalar bor-ku, o'shalardan ko'p pul topardingiz yo'qmi? Конечно. Nechi barobar ko'p pul topardingiz? Men o'zim premni kassam bor edi, misol. Bir kunda men araba surganimda 2,5 ming so'm topsam, bir oyda 75 ming bo'laydi. Bu 2006 yildagi ko'ringan. O'sha men bir xolta un 12 ming so'mida ekan. Demak 12 ming so'm edi. O'shanda bizdan topganimizga 6 4 million, 5 million. O'sha hozir bizning pulimiz 4 million 5 million. Ko'rdingizmi? Lekin siz aytganday masalan, oddiy ishchini hisoblasak, hozir 1,5 million so'mga ishlayapti. Shunaqa ishlar bor. 2 millionga bor. O'shanda men to'xtab qolmaganman. Men o'qimaganman, faktiskiga realni. O'qimaganman. Shuning uchun nolga tushib qolishdan ham qo'rqmayman. Alloh berganda ham
tilimizde hem dilimizde hem Allah amalımda hem bitti bulsun de ertege bana bir kamera uçgenden keyin başka insana bulgun keyin. Kayıtı bu şey davruge kayıtıp kosayız. Nemen özgertirgen bular ismaş o şey davruge kayıtıp kosayız. Hayat izler, öz izler. O şey davruge kayıtıp kol yapsız de nemen özgertirgeniz? Ya ben o davrumda özgertirgen neresem aldırağı yok etken ben de. Ya bu da hop nemen yok etkeniz? Ben 2000 yılda onam yok etken ben. Aklımız tanıganda ki yok etken neresem bulmagan. Tolki op kegan bulsam otamga rahmat op keganman deb o'ylayman. Chunki xudoga shukr ko'chak uyda yuraymiz. El yurtda kommentariyalarda bo'ladi. Otamga rahmat, otamga rahmat. Menimcha hali qilayotgan ishimni birortasidan otam norozi emas. Eng muhimi mani yutug'im shu. Bunday Oybekjon. Yigitga savob birinchi o'rin oiladan keladi. Siz ota-onangiz rozi qiling, ayolingiz rozi qiling, farzandlar rozi qiling. Bo'ldi sizga Alloh beradi. Duosini olish kerak deyishadi. Qariyalarni. Piri bor uyning. Otadan shikoyat oliy jinoyat deydi-da. Men shuni otalarni bilaman. Farzandi bilan o'tirib bir dasturxonda aroq ichadigan otalarni bilaman. Sizlar endi g'ibat emas bu, haqiqatni ajratish kerak, g'ibat gunoh. Haqiqatni ajratish kerak, lekin men otam boshqacha inson Oybek ko'rgan. Men gapimda bir yolg'on bo'lsa, ichidan aytishim mumkin, asrochaga yolg'on gapiryapti. Hozir to'g'ri gapiradigan vaqt hozir mana shu. Men unaqa emasman. Shu uchun ota haqida, ona haqida hozir aytdingiz-ku, menda kontentlar bor deb so'radim sizdan. Menga ona haqida, ota haqida qo'shiq bering i do'st haqida qo'shiq bering. O'sha gapingizga qo'shayman. Men sizni hozir endi baribir qanaqadir marraga erishdingiz-da. Mana hozirgi dan momentda siz boyligingiz bor, mol davlatingiz bor, mashinangiz bor, qo'sha-qo'sha uylaringiz bor. Bilasizmi? Men o'sha boshda borganda unaqa qo'sha-qo'sha uylaringiz yo'q edi. To'g'risida men intervyu olgani borganimda shu hovlingiz bor edi. Uchastkam bor edi, uchastkangiz bor edi, o'shani chala qurilgan edi eslasangiz. Shunday. O'shanda tog'am siz nima ish qilsangiz qilib olaman dedilar. Men to'g'rimi o'sha gapim? To'g'ri. O'shanda intervyuda aytdim. Aka, xudo xolasa shuni davom etsangiz zo'r bo'lib ketasiz, chunki tog'am zo'r ekanlar fe'llari, nima qilsangiz do'q beraverar ekanlar degandim, eslaysizmi? Shunda ham eslaysizmi, otam sizdan orqada o'tiruvdilar. O'shanda men xijolat qilib o'tirganman. Tog'am katta, yoshlari katta. Men u intervyu olyapman, tog'am o'tiribdi xijolatda. Uxlayotimiz tepamizga kelyapti, katta yoshlari olib xijolat. Sovuq bo'lganda tura olmaganmiz edi, u joy sovuq. Muzda u Antarktida bor-u, mana shu joy. Antarktida bor-u, aka? Berlarni aytmayman, dedingiz. Mana sizga yaxta xona yotqizib, o'zim issiqqa yotmaganman. Konditsioner yoqqansiz, aka. Svet o'chib qolgan, bilasizmi? Shoyinda. Lekin otangiz sizni aka eng katta qurolingiz. Mana shu hayotdagi eng katta qurolingiz. Shuning uchun otangizni qadriga yetsangiz, bu boshlanish hali. Faqat aytayapti-yu, shuda. Ha, hamma narsa. Yo, shunga qo'shimcha qildim-da. Shunday. Yo, qo'shimcha qildim. Chunki kechasi efir qilganimda aytdim shu gapni. Mana Oybek guvoh, gapimda yolg'on yo'q aka. Nima qilamiz? To'rkuli dunyo 4 so'm ya, uchib yolg'on gapirib, erta 200 damachidek ko'chaga ko'rinishdan Alloh asrasin. To'g'ri. Chunki YouTube'ga kirib kelishlik uchun temirdan tishimiz bo'ldi. Qanaqadir kimdir ozgina g'ibatingizni qildi-da, ustingizdan mag'za va ag'dardi. Muncha mehnat qo'yib ketishini men xohlamayman. 200 damachi bo'lishlikni. Xolaman, borimizni borimizcha qabul qilgan xalqimizga rahmat. Kam bo'lmadik. Siz otangiz haqida gapirib bering, Usom aka. Men otam haqida ko'p gapirishim mumkin. Xo'p, keling. Xudo bo'lsa borib men ko'rsatmoqchiman. Xo'p, ozgina gapir. Lekin ko'rganman otangiz. Juda prosta inson aka. Men to'yingizga bordim. Ha, to'yda ko'rgansiz. To'yga bordim. To'yda rosa. Men lekin o'zingiz bilan birga ko'rib shu dadam deb siz gapirmaganingizda maksan biroq Navrustam Rahmat otasi desam ishonmasdi. Ha. O'xshamaydi lekin. O'xshamaydi. O'xshamaydi. Ha, chunki mana shu nima sodda insonda ishonasiz, ko'rgansizmi? Iha. Ko'zim bilan. Endi mana shu joyda Abbos akamga o'tsak. Dadangiz qanaqa bo'lganlar? Endi 20 yoshimda men dadam rahmatli bo'lgan. Lekin men bir narsani bilaman, agar dadam hozir tirik bo'lganda, men hozirgi uruvindan 100 barobar ham kuchli bo'lgan bo'lardim deb o'ylaymanda, chunki men o'sha paytda nima uchun qanday qilib kelib qolganman o'zi aslida Rossiyaga, o'zim biznes ochganman, kichkinagina do'koncha, magazin, tam aksessuar, telefon zapchaslar sotardim. Dokument yo'q, 18 yoshlar bolaman. Kichkinagina MTS joydan joy olib
Qirg'iziston, Qo'qondan tovar olib kelib, Toshkentda sotardim. Nimadir bo'ldi, dokumentatsiyani tekshirib keldi. Endi dadam rahmatli ishdan bo'shab uyda pensiyada o'tirardi. Oilani boqadigan o'zim o'sha savdoni qilib uyga olib kelardim. Endi balkim sog'ligiga ham o'zim ham sababchi bo'lganman deb o'ylayman, chunki dadam u ishlamayman, pul menda bor. Davay dedi 50 ta 50 olib kel dedi, ayangdan yashirib dedi. Paketga solib yashirib olib kelamanda. O'sha paytda 6 oy davomida zo'r rezultat qildim. Bir kunda 500 ming so'm, 1 million so'mgacha savdoni chiqardim. Bankrot bo'ldim, короче. Hamma narsani olishsida soliq uje nima qildi? Nima dedi? Bir kunda bankrot bo'ldim. Bir kunda men uje Toshkentga ketdim, tovar olgani akam magazinda turgandi, kelgan, dokumentlar so'ragan, dokumentlar yo'q, 18 yoshlar, tam yakka tadbirkorlik yoki qanaqadir dokumentatsiya qo'lda yo'q. Bu hammasi kitaysk. Ha, kitaysk tovarlar, prosta olishgan, musodara qilishgan. Endi men dadamga aytmaganman, shu siqilmasin uydagilar deb o'zim hal qilmoqchi bo'lganman, lekin qo'limdan kelmagan, musodara bo'lib ketgan. O'sha paytda aytganda dadam siqilma, davay mavzur. Dadam banker bo'lgan, shogirdlarimga telefon qilaman, 30 million qancha oboroting bo'lgan bo'lsa, hozir men shu pulni topaman, yana ishingni noldan boshladi, poddержит qilganda men o'sha paytda sabab bo'lgan o'rtoqlar, to'yis, biznes bo'lganda oshga chaqirgan bolalar, taksida olib borgan bolalar yo'qolib qolganda. Отношения там вообще o'zgarib ketgan, hali qo'shnilar там sindi yoki sinfdoshlar. Oddiy birinchi qadam bo'lgan u biznesga men uchun. Shunda chiqqanman, uje aytganman dadamga, men ketdim, короче, Rossiyaga boraman, ishlab, o'zimni to'g'rilab qaytib kelaman, rezultatni yana bir marta sizga ko'rsataman. Oxirgi marta uchta ko'rishganimiz bo'ldi. Siz Rossiyaga kelgansiz, dadangiz bu olamdan ko'z yumdi. Da-da. Keyin yana bora olmadingizmi? Yo, borganman, borganman. Shunaqa voqea bo'lgan. Jedirdi, endi kichkina maslahat mandan, o'zimni optimdan kelib aytayapman. Любой иш кылыштан алдым бир отто онайс. Мен ям онам жок. Отам бор. Любой иш кылышым болду, мен отамдан маслахат кылам. Неме үчүн? Биринчиден, оша мен кылмокчу болгон иш жок, ситуация бундан дадам өткөн. Мен айтууда канакайдыр вазият болгон, şu вазиятта ул канака жол туткөнүн айтады. Hiç kaçan aytmagan. Mana shunday qildim. Men bo'lganimda mana shunday qilardim yoki menda bo'lgan mana shunday, men bunday qilganman, xato bo'lgan, bunday qilsam balki zo'r bo'lib ketardi, aytgan. Bu jizinni opit. Masalan, biz 18, 20, 30 ga kirgan bo'lsak, ota-onamiz 50, 60, 70 ga kirgan. Bu minimum mana shu. Ya ular ko'p narsani biladi, va biz ko'p narsani hayotiy hayot qonunlarini ko'p narsani biz bilmaymiz. Lekin ota-onamiz hayot qonunlarini biladi. Nima qilsa yomon bo'ladi, nima qilsa yaxshi bo'ladi. Chunki hayot mobaynida bu o'pitni olib kelishgan. Yo yaxshi tarafdan, yo yomon tarafdan, no, любом случае olgan. Shuning uchun iloji bo'lsa, qo'ylardan kelsa, ota-onalar bilan maslahat qilib ish qilganinglar, bu nur ustiga alo nur bo'ladi. Obязательно, да. Yoshirib qilsangiz, yo jahl qiladi. Yo bo'ladi. Yoshirib qilsangiz, nadomat olib keladigan narsa bo'lsa, вообще boshqa narsaga qo'ymaydi. Da, da, to'g'risi. Mana Oybekni bitta gapni esimga tushdi, o'sha ota-onangiz ana qilgan-ku, o'sha aytgan klipingizda menda bunday sulchani bo'lgan. Men blogerlikni endi boshlaganman, men blogerlik bo'lishimga, blogerlik sohasini uzoq-uzoqdan eshitganman. 18-yil turk firmada ishlab yuribman. Moskvada Ostrov Meshti qurildi, texnoparkda. Ana shu yerda men ishlaganman, Renaissance firmasida. O'sha yerda ishlaydim, YouTube kanal ochsam pul ishlayman, mana reklama olaman deb uzoq-uzoq aytgan Muhammadjon, baraka topsin. Keyin Muhammadjon qarasa, mashinalar haqida ko'p gapirib turayman. Aytdim, gapirishdan pul ishlansa, men ishlayman dedim. Gapirishdan ishlansa, men ishlayman bu masalada. Men so'ham ekan dedim. Keyin keldim Muborakka, 19-yil kelganman, fevral oyida kelganman, 2-fevralda YouTube kanal ochtirib, 20-aprel kuni tug'ilgan kunim kuni olganman. O'sha 2 oy ichida erta boshlayman, ha, indin boshlayman. Qanday bo'lar ekan? Shu oralarda yurganman. Keyin boshladim. Şöyle diyeyim bir tane azar şöyle. Eğer boşlayman degen işi izi 72 saatte boşlamasız o işte çıkacağım boşlamasız. Matrası öyleyken. Öyleyken deyken. Hakikaten bu doğru yap. Çünkü kaçsızdır vazgeçler sizde soğuttayken. Evet. YouTube açgenden ki şunu yersen düşündüm ki hazı kellemge bitti fikir geldi mi? Şunu bitti uğraman YouTube'a kanalda çıkaraman o işe video iyiydi. Bunu oyuna buyurup hazı kılamam. Abitten keyin kılamam. Keyin kılamasam. Keyin kıganımla faydası yok. Tartmayken o teyme. Tartmasın. Keyin aitmak için uyganım şu ki
2000'te, 3000'te patpisçigim bu. Uje görüyaptı da konu koşunlayan videolarını. Blogerlik kılayamam dedim ki. Bir açıqam çıkan biz ana 5. safhozda tursak. 5. safhozda mubarak sen terak etişke isteyen ki. O bravo geldi. Otuna yetiş yatamaz. Uşanda taksi joyiga o'tirganda qanday bo'lyapti? Yaxshi. Like'lar qanday bo'lyapti? Kak. Like gadosi deganda bo'ldi-da. Gadochilik qilib like yig'yapsan ana deganda. Ha, gapirmadim. Ey, bo'lyapti, xudoga shukr, kam-kam. Dedim. Keyin ular meni to'ylarga chiqib yurgan paytlarim ham shunaqa gapsiz qiladi. U kalta fahmlik deb bilaman-da. Yigit kishini g'ibati o'lgan darajasida bilaman. Chunki erkakka xos emas, qotillar o'tirsa g'ibat qiladi. Shuning uchun Alloh deyman, erkak bekor qolmasin. Bekor qolgan erkak g'ibatga shular. Keyin shuna narsa bo'ldi. Akam bilan birga ishlaydi ular. Bizda neft gaz zavodi bor. Keyin patpischigim gideta 10.000 15.000 bo'ldi. Muborak deb edi. Zo'r daxotim aka. Oy-moy 800, 1000, 1200, 2000 ga chiqarib oldim. Blogger mashin bozorida deyarli yo'qda. Transmotorlarim zo'r. Egalarga qancha bo'lsa yaxshi ma'lumot bergan uchun meni ko'rardi. Keyin akamga aytgan ekan o'shanda. Qanday ekan? Like yig'ib yuribdimi degan ekan-da. Men akamda, jigarimmi? Akam achiq qilganda, "Sen hech pul olmay qolasan, shirkatdan savobdan." Olaman 5000. Ammo men ukam seni 5 oyda ishlaganing 1 oyda topadi degan. Akam. Xo'sh, endi kim gado? Ko'rdingizmi? Mana shunaqa g'ibatga berilib qoldilar oxirgi paytda odam. Men shunga aytmoqchiman, men shunday moment bo'lsa ham ota-onaga to'g'ri tushuntirish kerak, lekin keyin motivatsiyani o'ldirmaslik kerak. Lekin Alloh tomonidan ham motivatsiya bu narsa. Sizni qanchalik g'ibatingizni qilishaversa, ishingiz shunchalik ketaveradi, yurishib. Chunki gunoh qilishda qadam ham kimdir kerak. Ne ya o'zi oxirgi paytlar haligi endi men o'zim ko'ryapman endi men shunaqa kelganman bitta matichani olib ketaman deb o'zimni o'rtoqlarimga achchiq qilib kelganman endi haligi mana Rossiyada yuraman. Bu bilmayman bir kimgadir nima emas kimgadir hozir dokazat qilish ham shart emas u mana shunaqa narsa lekin hayotda kerak bo'lar ekanda mana siz oziyman deb spor o'ynayapsiz-da o'sha narsani dokazat qilyapsiz. Oxirgi paytda shu narsalar ko'p yo'qolib ketyapti-da. Mana misol uchun davay, men senga javob beraman, 1 yildan keyin например X5 mashina olaman, например. Keyin o'shanga qarab dokansa harakat qiladigan nimalar kamayib ketyapti-da. Maqsad, tez-tez, tez-tezdan bo'lyapti. Maqsadga erishish, realizatsiya yo'q. Da. Umum kamdi, вообще kam bo'lib ketdi. Hozir o'zi biznes bilan shug'ullanaman, bu modni gap bo'lib qoldi. Da. Kimga qaramasa ham biznes bilan shug'ullanaman. No, bu biznes degani bu 24 soat izuchenie qanaqangdir sistemani o'rganish, nimadir prodaja bo'lsa qanaqa prodajani tushuntirish, marketing, balov batir, buniyam selling institut bo'lsa-da. Da. Buning uchun bu bir oyda, ikki oyda ko'p harakat qilish kerak. Nafaqat harakat, o'qish kerak, izlanish kerak. Qanishmi? Masalan, xuddi siz aytgandek, yo, biznes qilyapman, bu deb kimni allayapti, qilmayotgan bo'lsa, siz bilan menga nima farqi bor aka? Siz bilan arzonga birsam kiritmasa, o'zi o'zi aldayapti. Ya'niki Bobur TikTok yaratganda ko'chada tursa-gi yo'q Shohjahonda. To'g'rimi? To'g'ri. To'g'ri gapmi? Keyin mana shu narsalar o'shanaqalar mana bizani haqiqatda internetdan pul topishimizga bo'lgan nimani mana qolganlar ozi yomonlik tez tarqaydi-ku. O'sha siz aytganda yolg'ona biznes qilyapman dedi, hayotda hech nimasi yo'q. Oddiy xalq bizaga emas, ularni ko'rada bu biznesman, biznesmen deb aytib o'tirib, hech nimasi yo'q-ku bunday. Yolg'on gap ekan internetda. Lekin internet haqiqat bilan baraka topib yuramiz aka. Endi nazarga tushdik, mana bu yerda to'planib o'tirishimiz. Shu internet orqali nima emas, siz qayerdan tanishdingiz? Oybek qayerdan tanishdingiz? 15 tanishdim. Biz tanish bo'lganmiz. Yana bir narsa hozir biz agar birovni qo'lda ishlaydigan bo'lsak, ertalab soat turib 7 da 8 ishga borish kerak bo'lsa, o'sha vaqtda ishda bo'lamiz-da. Albatta. Agar biz restoranda oddiy ishchi bo'ladigan bo'lsak, boshliq bizga aytayaptiki, "Bor, mana bu musorni tashqariga olib chiqib to'k." Biz shu narsani olib chiqib to'kamiz. Nimaga? Chunki bizga oylik to'layapti. Ertaga haydab borish mumkin-da. Lekin dushanbadan sport zalga boraman yoki bo'lmasa, mana yangi yil keldi, men biznesimni boshlayman deb va'da beramiz, lekin shu narsani qilmaymiz. Qunt yo'q, sabr yo'q. Sabab bu o'zimizga hurmatsizlikda, bu o'zimizni hurmat qilmasligimiz. Chunki nimaga biz qattiq yo'qda boshliqda gapini qilishimiz kerak-ku, lekin o'zimizni gapimizni ustimizdan chiqmaymiz. Mana shu narsa yo'qolib ketyapti, odamning o'ziga hurmati.
Вот qachon agar o'ziga hurmat qilsa, o'zi endi bu yerda yana bir narsani qo'shimcha qilib ketsak bo'ladi. Qarang, biznes boshlash, ha? Boshladigan deylik. O'xshamadi. Misolda mana sizda o'zingiz ham shogirdlaringiz bo'lsa, menda ham shogird bo'lganda YouTube masalasida. Sizda ham mana azon vaqtida shogirdlar ko'p. Nima uchun misol 100 ta odamdan faqat bitta ikkitasi da bo'ladi, qolgan 90 tasida bo'lmaydi? Endi u 90% odamlar komfortni zonada o'tiradi. Ular komfortni zonadan chiqqani qo'rqadi-da. Misol uchun siz aytayapsiz, oyiga 130 ming olasiz. 5 ming patent to'laysiz, 10 ming kvartira berasiz, qolgan pul uyga ketyapti, podoshkaga yig'ilyapti. Tushunasizmi? Siz undan chiqib 150 ming, 200 minglik risk qila olmaysiz, потому что siz qo'rqasiz. Siz уже unlashib bo'ldingiz komfortni zonaga chiqib keta olmaysiz. Ular chiqib попробовать qilmoqchi bo'ladi. Shu narsani. Agar nimadir случится, уже сразу yana qaytib komfortni zonaga o'tirib oladi, потому что u yoqda уже безопасный. Tushunyapsizmi? O'zini komfortni his qiladi. Hech kim unga tegmayapti. Haliga och qonim, tinch quloqim, uyga pul boryapti, ish joyi bor, yotoq joyi bor, bo'ldi. Lekin tashqariga chiqib nimadir попробовать qilib, minusga ketib, yana turib, plusga ketib, bunaqa narsa kamdan-kam odamni tushiradi-da. Shuning uchun 10% odamlar uspeshli odam bo'ladi, 90% odamlar komfortni zonada turadi. Keyin yana bir qo'shimcha qilib aytaman gapingizga. Любой бизнес, farqi yo'q qanaqangidir ish qilib ko'ringlar. O'xshamasa o'qit olasizlar minimum. Da. O'qit olasizlar. Bu juda ham kerak narsa. Da. Ko'pchilik mana uylanmagan, misol uylanganlarni nimadir risk qilishga yo'q qanaqangidir biznes o'qit olishga vaqti yo'qda, chunki uning oilasi bor, uning ro'zg'ori bor. Yutqizib qo'ysa nagus bo'lib qolishi mumkin. Ko'proq xato qilinglar. Mana shu narsani maslahat beraman. Yoshlikda qilish kerak. Da, ko'proq xato qilinglar. Biznes sohasida ham, hayotiy boshqa tarafdan ham ko'proq xato qilinglar, o'qit olasizlar. Opt olgan bu qoladi. Pulinglar kuysanglar, mana o'zingizlar nechtadan proyekt qilgansizlar? Masalan, men oxirgi yil 10 ta proyekt qildim. 10 ta proyektdan 3 tasi vistrel qildi. Effekt berdi. Qolgan 8 tasida men yutqizdim. No. Men roziman. Chunki yutqizgan bo'lsam ham men opt oldim. Shu optga pul to'ladingiz-da? Da, bu aytib bo'lmaydi, misol prosta misol buncha puldi, mana bu proyektga yo'q qo'rdim. Yo'q, bu proyektga yo'q qo'rganim bilan zato men o'zimga uni tushunib oldim. Dalishi qanday qilib harakat qildim. Xuddi mana shu gapingizni men qachon tushunganman? Men shu koreyslarni qo'lida ishlaganman. Ular haqiqiy biznesmenlar bo'lganda, tam o'sha paytda 2015-yilda o'sha Range Rover, ikkitadan uylar oyiga 20 million rubl daxod qilardi. O'sha paytda men ular bilan ko'proq yurganimda demoqchi bo'lganimki, hozirgi biznes qiladiganim ham ularning qanaqadir hissalari bor-da. O'sha paytda qanaqadir proyekt qildi, o'sha dostavka sushi уже 40 million rubl ajratildi, 3 ta 4 ta gorodda ochildi. Vitoga 6 oyda pul yo'q, короче, minusga o'tirdi. Tushunyapsizmi? Bitta bloger chiqdi, aytayapti, bu pizza вообще bo'lmaydi, gavno yemaylar, tamam. Уже proyekt o'ldi, 40 millionlik proyekt o'ldi. Просто o'sha yerda o'tiribman, men vaqti tushunmayman. Biznes nima? Endi tushunaman. Oldi sotdi tovar. U hammani o'zini talanti bor u. Siz ham sotuvchi, bu ham sotuvchi, ertaga kimdir sizga pul kerak bo'lsa, men bu achkini borib 10 mingga sotib kelasiz-da. U har birta odamning talanti bor. A u biznesmen degani mansub baribir, to'g'rimi? Men tushunmardim biznes. O'sha paytda aytgan o'tirishibdi, endi ikkita odam katta-katta biznesmenni razgovor bo'lyapti. 40 million yo'q. Просто men ham o'tiribman, endi o'sha paytda bir narsa aytganda, men mana shu 6 oylik o'pitimni 40 millionga sotib oldim. Это ничего не страшно. Tamam, bo'ldi, razgovor окончен. Shuni yopildi, tamam. Bitta dacha, bitta uy, o'sha kimdan olingan pullarni berdi, tamam. Vopros reshino, unaqa siqilib, o'ylanib, va shuncha pulim yo'qolib qoldi, endi nima qilaman degan narsa yo'q-da. O'sha paytda o'ylaganman, to'xta. Значит, qaytish kerak emas. Bu opt bo'ladi. Mana shu gap bizga ozgina qo'shimcha qila. Endi meniki strashniy pul emas. Bizda strashniy pul haqida gap ketmayapti. Chunki men endi aytmoqchi opit. Xullas, 7-chi sinfligimda men PlayStation biznesi bo'lgan, aytib berdim shekilli. PlayStation 2 o'sha paytda bizning rayonda bozorda sentrda bo'lardi bitta odamda i men sotib olgandim. To'g'ri. Endi gap degan chorni kassa degan narsa. O'sha paytda menga shunaqa chorni kassa o'ynardim. Mana qarindoshlar bilan pulni olganmanda oshnam bilan borib o'sha apparat sotib olib kelgan PlayStation 2 ni. Bitta. Bir dona. Olib kelib, dadamni televizorlarni o'g'irlab, garajiga sovuqda, anaqa obычный табуретка bor-ku, obычный табуреткани qo'yib, partani qo'yib, PlayStation ochganman. Endi uyda, garajda sovuq, odamlar bolalar
qo'lni ana quflab turib o'ynardi, tasavvur qiling. Soat 10 gacha, kechki payt 10 gacha dadam qo'yardi, undan keyin kino ko'rishga dadam televizorlarni olib ketardi. Endi nima demoqchiman? U paytda men bir oyda bitta qo'y, bitta televizor olganman. Dadamga yangi televizor olib berganman kattasidan, i bitta qo'y olganman. Chista foyda. Endi u meni miyamda o'tirib qolgan o'sha biznes. Men o'pitim bor, men 3 yil yurg'izganman, normal soqqa qilganman. Ustalar bilan ishlardim, g'isht qo'yib biznes qilardim, aytib bergan shunaqa narsa temalar qilardimda. Ustalar misol uchun bir kunlik katta yoshi katta odamlar 25 ming topsa, men 100 ming, 150 ming top olib kirardim uyga. Endi mana opit bor-ku, men PlayStation ochganman. Men как будто такой да, men endi biznesmen. Rossiyadan boryapman, pul bilan boryapman. Da, pul yig'ib, normal pul bilan mashinam bor, uy joyimni qildim. Kvartira oldim, ketyapman. Borib, kamera bo'lmasa, oborudovaniyam bilan ketyapman. Borib mahallada endi nimadir bo'ldi, bobom rahmatli. O'sha bizni oldimizda shu havuz degan endi basseyn bo'lgan, u paytda pojarniy shedan suv tortayotgan, olib ketgan. U davlatga joy bo'lgan. Zo'r joyda-da. 1 kvadrat joy ham, kvadrat metri ham juda qimmat turadi. O'zi aqa g'alati joy bo'lishi mumkin, lekin mana chorrahada perekrostikda keyin 30 kvadratli joy sotiladigan bo'lib qoldi. Bitta vrach akamizning joyi bo'lgan. Sirazi aloqaga chiqdimman. Sirazi chiqdim bobom rahmatlini bu niyati bo'lgan u bobom pasharni bo'lganlarda, pasharda ishlaganlar, haqiqatan seriozni odam bo'lganlar, anaqa pulli odam bo'lganlar. Keyin sotib oldim shu joyni. Keyin vrach aka bilan ko'rishib sotib oldim bitta Spark puliga. Tasavvur qiling, u joyi bor-u, yarim Spark puliga olsam bo'lardi. Aka, mana shu yerda deyapti, savdolashmasdan sirozib olib kelyapman. Sirozib olib kelyapman. Chunki men u bobomni ne anoyisu deganman. Plan sirozib PlayStation bo'lish. 15 ming dollarni dadam bilan olyapman. Olib, dadamga aytaman, usta tushuring deyapman, mana shunaqa bo'ladi, mana shunaqa PlayStation qilamiz, buni bo'lib, hammasini shuna tuzib beryapman, endi komfort qilyapmiz. U paytda karantin anaqa antiseptiklar bilan, maskalar bilan kirish bo'lgan, ham stroga bo'lgan, ochish mumkin emas bo'lgan, lekin biz ochganmiz, harakat qilib hojatxona, uchta kabina, tam dahshat qildim endi, haqiqatda chiroyli qildim. 15 ming dollarni tiqdimmi, bankrot bo'ldim. Nimaga? To'shto, mana xatoyim. Bu yerda yana o'xshaydi dedim-da. Xatoyim o'zgardi, siz buni. Men tushunmaganman. Da, uni endi nima demoqchiman? Men ham o'pit oldim. Keyinlik yib tashadim. Keyinlik qo'sh chiqdi. Zamon o'zgardi. Yo'q, undan ancha oldin chiqqan qo'shiq. Prosta qissadan qissa shuki, o'pit oldim demoqchiman. Hozir men nomda bo'ldi desam, o'pit oldim o'shan orqasidan. Keyin yana uni buzdim, yana biznes qildim. U ham yemadi. Oxiri o'quv markaz qildik. Xudoga shukr zo'r. Liboy bitta insonni normalni puli bor, qarindoshi bor baribir. U qarindosh unga nimaga qarashmaydi? Bu tormozligini biladi-da. Boshda berganda. Buni tormozligini biladi. Eshitinglar, urush qolmasa qarindoshlar yaxshi o'ylashdi deb aytishdi. Uni tormozligini biladi. Lekin mana bu yoq aytganida shunday borish kerak-da, aka. Senda borligini bilaman. Menga ishon. Yo biror nima boshla ber. Mana oddiy o'sha yuritay deb xuddi bukchatgan. Hech bo'lmasa pasportimiz bor-da. To'g'rimi? Mana ham kallamga bir narsa aytgan narsa keldi. Men faqat bu kishining savolini tushunmaganimga chalg'idim. Hech bo'lmasa pasportimiz bor. Olib turib biznes qilsak. Hozir o'shanda aka shunaqa moment bo'ldi. Mana noldan pristav qilib siz bilan ishlayapman. Siz ko'ryapsiz, men siz ko'zingizni oldingizda divizion qilib o'syapman. 150 ming rubl pulim bor, tushunyapsizmi? Magazin ochishim kerak. Bu magazinni ochishim kamida 800 ming rubl pul kerak-da. Men 150 ming rublga prosta remont qildim, arenda oldim, polka qo'ydim, bo'ldi. 500 ming rublik tovarni prosta tak berdi. Nimaga? Chunki men уже 3 yil oldim, men uni oldida metroda yugurib yurganman-da. Hozir men biznes o'rgatamiz endi shkolada. Men o'quvchilarimga mana shunaqa biznes pul ishlasa bo'ladi desam, ularga qandaydir ertakdek tuyuladi-da, bo'lmaydi, это невозможно deb tuyuladi, потому что men bilaman, Udelniyda, Barakulkada kampirlarning orasida choyshab yozib, tovar sotib turganman-da. Birorta o'zbekda hozir duxi desam bo'lmaydi, vijdoni yo'l qo'ymaydi o'sha sasiq kampirlarning oldida turib tovar sotishga. Misolda, mana o'sha narsadan hozir men qatta turibman, u qayerda edi, tushunyapsizmi? Unga vaqt kerak-da, ozgina bo'lsa ham, hatto sabr bilan sabr kerak. Ha,
sabr toqat. Hozir YouTube'ga o'xshatdi, bitta podpischikni 100 ming. Da, da, hozir men shunaqa qilmoqchiman, o'sha turgan joylarimni noldan bir qanaqadir bir klipmi yoki bo'lmasam bir video qilmoqchiman, shu qanday keldim men shu qo'sha. Vot kontentchi bor. Da. Endi men bu savol Begorga bermadim. Sizlar mana kim ko'ryapti? Bemalol xulosa chiqarishingiz mumkin. Qarindoshim bo'lishi mumkin pul bilan. Prosta perspektiva o'zingizlarni ideyalarda aytib ishontirib pul olish. Chunki mana noldan ham bemalol biznes boshlasangiz. Pul olgan. Faqat turinglar boshlanglar shunaqa qilinglar. Pul olgancha ham, pul olgancha ham tap turishda aytsangiz u ham bermaydi. Pul jigardan bo'lgan. Lekin o'shanga loyiq bo'lyapti, to'g'ri? O'shanga loyiqligingizni ta'kidlash kerak. Hech qanday, hech qanday. U sizga ishonish kerak. Tushundingizmi? Lekin shunaylar bor, ishonchga kirgandan keyin buni solib ketadi, bu bu yoqdan hozir bu yoqdan kelgani solib ketdi, u yoqdan kelganini imkoniyatini quydiradi. Mana shu narsa ham bor. Hozir menga pul beradi deysiz? Ha? Menga pul beramiz biznesga. Siz 100% beraman. A siz 7-chi sinfda biznes qilgansiz, o'g'ayni? Yo, menga beramiz, misol uchun pulingiz bo'lsa. Siz isbotlasangiz. Siz menga partnyor bo'lardingiz? Smatra qanaqa loyihada partnyor bo'lish? Yo, siz menga bilan partnyor bo'lardingiz biznesda. Lekin u siz o'ynayapsiz. Siz o'ynayapsiz, tushunmaysiz, men tushunaman. Partnyor bo'ladimi? Yo'q, конечно. Aytaman sizga, ishontirib. Endi qara, endi qara. Hozir yana nimaga menga bilan partnyor bo'larsiz? Hammanglar ham deyapsiz. Nima uchun? Sizni bir fikringiz bilan, nima uchun? Yo, siz to'xtang, noldan. Yo, endi aytaring, kakiz. Kakiz, aytaring. Nima uchun mana menga ham deyapsiz? Qobiliyatingiz borligini bilganim uchun. So, endi sizchi? Siz tortib ketishligingiz. To'xtang, endi sizchi? Ey, oxiracha. Yo'q, bo'laman demadim birinchidan. Smatrak qanaqa? Bo'larmi deysiz? Bo'larmi deysiz, ham deysiz. Yo'q, o'zingizning yo'nalishingizga o'yin birorta bo'lsa bo'lardim. Lekin siz uchun вообще bemalol texnologiya, siz uchun ну, какой-то eksperimentalniy uchun yo'q deyapti. Kompyuter texnologiyasi, xuddi o'sha game club, prosta zamonaviy bootcamp degan narsa bor, o'shunaqa. Men sizga aytgan bo'lsam. Uchun siz menga partnyor bo'ling. Menda proyekt bor, nihvatka deyingda, birodar. Yo'q. Sizga hozir aytayapman, nimaga smatra chivo deyapsiz-da? Da. Men misol uchun o'sha narsa partnyor bo'lamiz. Da, chunki 2 marta o'qitdingiz bu narsada. Bir marta quygansan, bir marta qilgansan. Tashqi deb turar ekan, maqsadim aytsin, jonim qisib ketdi. Maqsadim yo'q mana, men prosta eshityapman. Hamma narsam jilli, hamma palaga. Agar men rostini gapirib qo'yman, xafa bo'lmaysiz-da? Bitta hozir bu yerda rost ketyapti. Misol uchun sizda 500 mingta obunachingiz bor, to'g'rimi? Любой проект qilmoqsiz, sizga 5000 dollar pul kerakdan bo'lmaydi. Hozir aytyapsiz, men pul beryapman. Nimaga? Потому что men har oyda 1000 dollardan ortiq reklamaga pul yo'qotamanda. Ertaga nidoy bo'lsa, nima bo'lgan taqdirda ham siz buni oqla olasiz. Tushunyapsizmi? Men mana shu reklama, mana shu tarafiga men siz bilan bo'lishim mumkin partner. Aytyapman, bu smatrash qanaqa proyekt? Smatrash qancha pul? Endi buni ham misol odam oldiga kelib, menga 100000 dollar bering desa-da, keyin misolda o'ybegan kelib o'zi aytsa 100000 dollar 10 minut o'ylanadi. Birinchi. 10 minut o'ylanadi. Keyin so'raydi, nima qilasan o'ki 100 mingni deydi. Bu tushuntirib berish kerakmi? Hozir biz o'quvchilarga ham shunday maslahat berib ketdim. Bering, bering. Xullas, hozir bolalar biznesga kirishdan oldin qo'rqadi-da, aka. Puli yo'q haqiqatda. Men ular tushunaman. Ular oddiy ishchi, oyiga 50 ming, 60 ming uyga pul jo'natmasa bo'lmaydi. Uyda sharoit chatoq. Lekin aytadi, men biznesga pulni qayerdan olaman deydi. Tushunyapsizmi? Men aytmoqchimanki, u agar o'qisa, agar u bilsa, misol uchun qanday qilib internetda pul ishlasa bo'lishini, u keyin investorga tushuntira oladi-da. Agar u paka o'qimasdan turib pul qidirsa, u topa olmaydi pul. Bu siz aytayotgandek. Mana hozir Rustam aka oldiga kelib, aka 1000 dollar bering desam, aytadi-da, nima uchun? Agar men qachonki o'qib, bitta narsani izuchat qilib, daftarga yozib kelsam, keyin bu ham men bilan sherik bo'ladi. Shu payt aytib o'tmoqchimanki, investor topish oson, juda ham oson. Oddiy misol shunday, o'quvchilarimiz orasida o'tiribman, bittasiga 50 ming rubl Azon platformasidan zakaz tushyapti. Pul yo'q, uni oyligi 50 ming rubl. Qani nima qilding? U aytayaptiki, men zakazlarni hammasini admin qildim, deyapti. Admin qildim, deyapti. Keyin 1 soat oldin men Oybek bilan gaplashganman, bu menga aytayaptiki, aka 1 million rubl pulim bor, lekin men mana dinozavrman, kompyuter nima, biznes nima tushunmayman. Shunaqa uje ikkita partner o'tiribdi, bir-bir bilan obshenya yo'q. Demoqchi bo'lganimki, okruzheniyani kuchaytirish kerak. Kitobi gaplashayotganda biznesini qo'rqmasdan aytib, hozir shunaqa narsa ko'payib ketgan, biznes o'g'irladi, unaqa bunaqa yo'q. Agar sen zo'r bo'lsang, u ma'lumki, u 100 kishi o'g'irlasa ham, mabbi seni o'zingni urib-yining bo'ladi. Demoqchi bo'lganim, o'sha pulsiz ham investor topib ishlasa bo'ladi. Endi yana berdi bir narsa-da, masalan,
business coach da hazır gene zamanlı tilde olar gibi. İnfa business mi? Ne business coach. Kiren mi özü? Bana asıl üç sızan şu ne? Doğru mu? Business karıştı örgat hastası. Lekin pa faktu siz öz zamanı çıkıp örgansız. Siz dümdür örgatı düşündürüp ne bakıma yani. Siz özüz örgansız. Doğru mu? Özüz. Haman arsan taygı yetip özüz reklar kılıp. Köpçülükte. Bana şu muamma. Nima muammo? Bizga qo'shimcha qilib qarang. Mana aytdim-da, gapdagi. Ya to'xta turing sizlarga. Formulyor qilay. Samouchka masalasida mana вообще-то biznes coach bo'lmagi kerakmi? Yoki samouchka bo'lib chiqqan yaxshiroqmi? Aga u samouchka bo'lish uchun birinchi o'chirda juda ham katta sabr kerak. Sabır da, потому что o'sha paytda men shunaqa sarson bo'lganman, чтобы Rustam aka хотя бы menga, misol uchun, mana bu tovarni olib internetda sot deyishini, misol uchun, eshitishim uchun sarson bo'lganman-da. Odamlarga borganman, koreyslarga borganman, ruskilarga borganman, qanday qilib mana shu biznesni yurgizsa bo'ladi? Yo'q, znaniya yo'q, tushunyapsizmi? Men znaniyani ko'chada qidirib yurganman, topa olmaganman, iloji o'zim boshlaganman. Hozir men aytib biz berayotgan narsalar aka bu millionlik narsalar ham desam bo'ladi, потому что hech kim agar sizga ko'rsatmaydigan bo'lsa, siz shuncha vaqtingizni yo'qotasiz. O'sha paytda men tayyor edim, topgan pulimni agar menga kim ko'rsatsa, yarimini berishgan. Daji yarimidan ko'p pulni berishga tayyor bo'lganman-da. Menga kimdir ko'rsatsin. Bunaqa odamlar bo'lgani yaxshi. Chunki gap sotishda emas, Oybek. Mana siz blogerlik kursini o'qitgansiz, Rustam aka o'qitganda misol uchun. Mana siz o'qitmaganingizda shuncha blogerlar qayerdan chiqardi? O'tta. Misol, mana azonni kursini o'qityapman, daji onasi rahmat aytadi. Daji mani kuratorlarimga dars tugagandan keyin ishonmaysiz, televizorlar sovg'a qilyapti. Потому что u foyda qilyapti-da, tushunyapti, shu biznesda pul bor. Bu zo'ru, просто bu men o'tirib bir tarafdan kayf qilaman-da. Qarayman, odamni hayoti o'zgarib ketyapti, ishdan chiqib ketyapti, qora ishdan. Ozgina qiynalyapti, lekin 2-3 oy davomida biznesini yo'lga qo'yib, sizga rahmat aytyapti. Bir kishidan rahmat eshitsangiz, siz aytasiz, qolgan 20 ta odam to'poy sizga yo'q desa ham qaytmaysiz lekin. Aka, bu gaplarimizni hammasi negizi. Bu gaplar qo'shilki, 20 ta odam agar mendavonli bo'lsanglar, menga. Aka, yo'q, endi baribir hammasini negizi to'lqiy bo'lish kerak. Yana to'ylarga chiqayman, noming ulug' surpan quruq. Bu haqiqatda bu. Hech kim musofirlikka rohatdan kelmaydi-ku. Demak, yosh bachalar tayyor. Yana keldim. Moskvaga keldim. Oldin Smolenskdan do'stiga Moskvaga keldim. Yana turk filmiga keldim. Turkcha ozgina bilaman. O'rganib, turkcha ham nima? O'zimizdan Temol bizga turkmanlarga yaqin yashaganimiz uchun menga uchun oson bo'ldi. Ishladim aka. Padrabotka degan narsa bor bu ishda. Turklar massayi deydi. Aka kechki soat 7 gacha ish edi. 7 dan keyin 8 gacha choy ichib, xohlovchilarga padrobotga boradi massay. Men qo'limda 2 ta 20 talik satil, stroykada bilsangiz, ko'k satilda kraska keladi. Ancha kraska satil bo'shatilgan, 2 ta 20 talik satil olardim-da, lift yo'q, yangi stroyka. 2 ta satilga men 20 litrdan salarkan solardim-da, 25-chi etajdan boshlab, pushkalar qish kuniga pushka qo'yilgan o'shanga salarka solardim. Toshib massayga. Men kelaman kechki soat 11 ga kirib kelaman, 11 gacha bolalar xonada karta o'ynab o'tiradi. Salarka toshiga men hidi keladi. Salarka hidi nima qanday qotolmaysiz. Voy, yana sas keldi falon xulon. Xo'p, men oy oxiriga 29 ming rubl oylik olardim. Bolalar 23 ming olardi. Oy oxiriga kelib ularni cho'qidimi? Lekin shunda ham ko'zlari ochilmasdi. Keyin uju men e'tiborga tushishni boshladim. Men turklarga patqamchi qilmadim. Men otam o'g'il emas, men unga patqamchi qilmasam. Mehnatim bilan. Men mehnatim. Keyin aytyapti. Mana ishlayapti-ku. Bitta ikkita aytdi, bu yaxshi ko'rinish uchun yoki sodda xalq ichida har xil ya'niki gaplari bor. Ular deyversin aka, men tirikchiligim uchun. Harakat qildim. Mana 7 oy salarga botib ishladim. 2 oy qo'lim, 2 yil qo'limni sovuq suvga urmay brigadir bo'ldim aka.
Kolumu sağ suga. Bu ben ya bizde hem şuna kadar ustam aga. 20 hatta misavaçımanda işçi bo'ladigan bo'lsa, har bitta ishchining o'zining istoriyasi bor da. Ular kelib oldimga o'tirib tushuntirganda, men shunaqa qilmoqchiman, shunaqa bo'lmoqchiman, menga bir marta imkon bering. Men hamma o'quvchilarga do'stib berib qo'yibman-da. 24 soat 7 ofislar, fulfillmentlar ochiq. Lekin birorta bola kelib, aka, men shunaqa qilmoqchiman demaydi-da. Tushunasizmi? Men sizni qat tushunaman. Faras qilasiz. Mana ham aka. Demoqchi bo'lganimki, misol uchun u biznes boshimizda o'tganmas. Siz tushunmaysiz aka. Aqlli ekan ko'p. Lekin men hali ham davom ettiraman ijodda. Bu chunki meni boqqan vaqtida zo'r boqqan kanalim. Orada monetizatsiya o'tgandan keyin ko'p blogerlar kanalni popofiga tashab qo'yapti. Buni to'g'ri-da. Chunki shuncha boqqan odamman. Tasavvur qiling, ota sifatida qaraylik-da, grubu g'ora. O'gay ota sifatida qarasak YouTube kanalga. Ota sizni boqyapti, o'gay bo'lsa siz boqib qoringiz to'yg'izyapti, katta qilyapti-da. Katta bo'lgandan keyin siz ish qilishi, pul topishi, mashina minishi, boring qizlar bilan ko'rishi va bolali bo'lishni o'rganyapsiz-da, hamma narsani bilib, otingiz tashlab ketyapsiz-da, shunaqa bo'lyapti. Chista. Mana chista fikrim. Shuning uchun hozir ham ijod qilyapman. Tavsiya qilaman. Luboy odam bizni ko'rib turgan blogerlar bo'lsa, tashlab qo'ymang YouTube kanalingiz, chunki vaqti siz boqqan. Keyin bitta savolim bor edi endi sizlarga, sizlar hammalaringda 500 dan ortiq podpishik bor, endi menda bo'lgan bo'lsa 25 ming ta. Qanchalik to'g'ri bitta kontentga 30 ming dan 100 ming rubl rasxat qilish? Yo'nalishga qimoqchisiz. Da. Farqi yo'q. Ya endi bu правильно или yoki неправильно? Hayotda bor-ku, to'g'ri, noto'g'ri degan narsa yo'q. Bir nima olsangiz. Nima o'zi tushuntirib beraman? Tulkini oladigan bo'lsak, sizni tovug'ingiz yeb ketdi. Da? Bu to'g'rimi, noto'g'rimi? Men uchun noto'g'ri. Lekin tulki uchun to'g'ri. Da, endi bunday olsak bo'ladi. Siz qanday to'g'ri deb bilasiz? Xuddi shuni dvigitsiya qiling. Chunki bu sizni YouTube kanaliz, sizdir, puliz. İyi, siz xoqlaganca raspredilyatsiya qiladik. Siz ham bexudaga tikmoqchisiz. Siz tushunyapsiz ku? Siz bilasiz, o'sha pul. Siz xoqsiz, aka pul sarflamay pul qiladi. Nima degani? Yo, endi kontent qadar. Yo, qo'shiq aytsam ham prosmotr ishlayveraman. Yo, yo, bu narsani. Yo, bu aytadi. Yo, video uchun pul tikyapman. Kontent uchun. Normalmi? To'g'ri, to'g'ri. Yo. Yuragingiz uryapti qiling, lekin ertaga qoldirmang bugungi ishingiz. Ertaga yemaydi lekin. Chunki sizda qiziqish o'ladi, ideyalaringiz qochadi. Erta qilaman demang. Yarim kechasi bo'lsa ham sizda ideya uyg'ondimi? O'shani bir uchini YouTubega chiqarib qo'ying. O'sha prosmotrni yegandan keyin ertasi kuni motivatsiyangiz dvoynoy bo'ladi aka. Lekin sizning kontentingiz aka, bizning kontentga ko'ra, masalan, Rustam akaning kontentidan ko'ra, Siroj akaning kontentidan ko'ra umuman farq qiladi. Sizni ko'radigan odamlar biznesmen bo'laman deganlar yoki biznesmen bo'lganlar, to'y soqqa bilan gaplashadigan odamlar. Endi 100 ming tiqasmi, 200 ming tiqasmi, 1 million tiqasmi? Siz plus bor hozir tiqavering. Grupiga boradi, tiqavering. Ya endi bir so'raganim, hali bir sizlar kecha chiqqan blogermasiz-da, boshlaringda mana Rustam akaning kanali bir xil payt yopilib qolgan, tushunyapsizmi? Bu misol uchun shuncha qilgan mehnati, bu menku mayli, hozir 50 ming 100 ming 20 martada YouTube kanalni nima qilmoqchi bo'lganman? Voy bo'l boshlaydi. Da, misol uchun men endi 50 mingdan 100 mingda aytayapman. Rustam aka 3 ming, 5 ming, 10 ming dollarlik proyektlar qilgansiz. Endi misol uchun 35 ming dollar. Da. Bitta emas, 5 ta vypuskga 35 ming dollar. 5 tami, 4 tami? Yo, 5 ta vypuskga 35 ming dollar sarflaganmiz. Da, vot demoqchimanki, o'sha narsa ras hozirgi kunda qanaqa rezultati demoqchiman-da. Qanchalik to'g'ri qilgansiz o'sha ishlarni? Aytdilar-ku. Yo, yo, men savolimga javob oldim. Hayotda men o'ylayman, bir odamdan eshitdim, ey demaslik kerak. Ey degan gap oyog'imga bolta degan. Hayotdan yo'q degan gapni, bo'lmaydi degan gapni iloji boricha olib tashlash kerak. Bo'ladi aka. Lekin buni tasavvur qiling, aka. Bizni bu eng tonkiy tema, biznes tematika sizning kanalingiz. Lekin auditoriyasi tez o'sib boryapti, bo'ladi. Tonkiy auditoriya anaqa-yu, biznes tematikasiga da направление подписаться bo'lishi yoki kuzatishi вообще qiyinda. Men ko'rdim o'shani
Bitta kanal qildik, Kebio Motivation degan kanal, 10000 ta podpiskaga bor hozir. 3000 taligida to'xtatib qo'ydik. 10 ta video qildim, har birta upus 500 dollardan chiqdi. 3 ta bu odam ishlagan. Ssenarist yozadigan, azuchkachi, montajchi. 3 ta odam ishladi. Har birta upus normal pulga chiqardi. To'xtatib qo'ydim. Lekin men xatoim to'xtatib qo'yganim bo'ldi. Opt bo'ldi, da, ko'p tematika qilib ko'rdim. Men 10000 dollar Mr. Bean'ga tiqdim. Aytdim sizga, bir pachka prosta tak. Prosta tak kontent uchun, o'nta vpsk uchun prosta tak ketdi, bir pachka. Bit oshxonamiz bordi, oshxona qildim yana. Dadam, nima qilasan deb to'xtadim, men video qilaman dedim, o'nta vpsk qilindi, o'shanda ikkitasi o'sha oshxonada olindi. Prosta kerak yo'q. Oshxona turibdi, prosta skladda. Nima demoqchiman, opit. Bu zo'r narsa, lekin prova ko'rish kerak-da, misol qaysi bir tez uchadi-da, da. Qolganlarni qoplab ketadi-da, misol. Tez uchadi-da. Lekin sizki zo'r, zo'r ketyapti yo'r, yo'nalishi, past promotorlari zo'r, ahvatlari zo'r. Bo'lish kerak faqat. Prosta to'xtatmaslik kerak. Bir 2 yil stabil ishlash ishlab ko'rishki, menimcha 2 yil ichida sizki bemalol 500 ming tuzing. Bo'ladi moment YouTube kanal video chiqaraverasiz ku, kommentariyalar, layklar sizni motivatsiya qilaveradi, maza qilaverasiz. Unda chiqqingiz kelaveradi, chiqqingiz kelaveradi. Qayta moment bo'ladi, hech nima qilgingiz kelmaydi. Bu krizis deyiladi. To'g'ri, krizis deyiladi. Bu narsa bo'ladi baribir. Qachondir ana shu payt o'zingizni o'zingiz nima qilishingiz kerak, kelishingiz kerak. Vaqtincha YouTube kanal to'xtatib, o'zingizni o'zingiz kelishib olib, yangi ideya, yangi rivol, o'shanga kirib kelasiz. Bu важно. Да. У яқда уже пул тиқас. Бепул бўлмайди. Янгири бўл, уч кетас. Шунақа. А так яхши, канал нормал юрди. Муддаоми шу интернетдан соқлақса бўлади. Чунки мана яқинда биз энди курс яратдик-ку, ҳали же полноценный сотувга қўйганимиз йўқ, жудда информационный курс қилдик. Хусан акан, Қоқонли акамиз улар бир ой полностью юрдилар ва kursi yaratish uchun o'zi narxi 1000 rubl bo'lgan. Lekin ular yurdilar, keyin Muxtorjon polnosda shu internetdan pul topadi-da, kompyuterlarni ulab qo'yadi, 3-4 ta kompyuter u pul ishlab yotadi. Tasavvur qiling, kuniga 8 dollar pul ishlaydi 4 ta kompyuter. 8 dollar ishlaydi. Endi tasavvur qiling, 8 dollar 100 ming atrofida so'mga. Prostata kompyuter yoqib qo'ydi, bu vse. Kuniga 8 dollar pul ishlaydi. Hech nima qilmaydi, prosta yoqib qo'yadi, bo'ldi. 80. Musiqa qo'yib qo'yadi, aka. Bizu xub muzika qilib qo'yamiz. 10 kunda 80 dollar. Odam aytadi, "Voy, 8 dollar ham topadim YouTube'da kompyuterdan" deb. Toma-toma ko'rib bo'lur. Ye, u inson orqasidan yuqilyapti, orqasidan to'y qilyapti, orqasidan biznes qilyapti, o'sha tematika, o'sha bitta muzika eshitish o'zidan, masalan, boshqa naprayleri bor. YouTube'dan men tasavvur qiling, YouTube'dan promotor qilib, sizlar o'ylaysizlar, bizga pul tushadi deb o'ylaysizlar. Sizlarga ham pul tushadigan yo'llar bor-da. Uni qidirsa topadi. Bor shunaqa joylar. Endi nima demoqchiman, internetda hamma pul internetda. Kamaz bilan kirib keling, fura bilan, da. Internet bir dunyo, aslida yo'nalishi tiqilib o'tibdi, kan dunyo. Nechta bachcha chiqardingiz, pul topayotgan. Nechta bachcha? Men oldinda jentr oldim. 1 yilda jentr oldim. Bu o'shanaqa narsadan. 4 ta telefon qo'yib qo'ydi zaryadka, bo'ldi, vse. Ulab qo'yadi bir-biriga, bosib o'tiradi, bo'ldi, vse. Jentr olyapti yosh maktab o'quvchilari. Men prosta sabrim chidamaydi unaqa narsaga. Uluchi men boshqacharoq proyekt qilaydi, qataroq pul topadi. Har joydanda? Yo'q, endi misol uchun aytaman, odamlar aytadi, "Nerealni gapirmanglar" deb aytish mumkin-da podkastda, lekin u narsa bor. Internetdan prosta tak o'tirman, 2 ta 3 ta telefonni olib turman, pul ishlasangiz bo'ladi. 6 ta, 7 ta, 8, 10 dollargacha topsangiz bo'ladi. Bu realmi bu? Prosta tak. Kuniga 10 dollar degan ham oyiga qaray, tushundingmi? Bir oyda. Bir oyda. Internetdan bu monetizatsiya qilgan foydasidan so'ro proyekt qilayotgan bo'lsangiz, eng ko'p pul topgan o'yingiz necha pul bir oyda topgansiz? Qanday ish misol chestni faqat men dekabr oyida mana monetizatsiya to'lagan payt 2021 dekabrnikin ishqilib eng ko'pi 6100 dollar olganman. Yo'q, bu monetizatsiya emas. Monetizatsiya plus ketgan proyekt internetdan вообще. Он общим deyaptilar-da. Общим eng ko'p topganiz. Men oliy dahot. Отчётность qilasizmi har oy qancha pul topdingiz? Yo'q, men aka menda faqat monetizatsiya bo'lgan, menda reklama bo'lmagan. Hozir men rozgirish qilasiz-ku. Mutlaq rozgirish. Rozgirish alohida tema. Yo'q, demoqchiman, foyda bor, pullik bo'y ishda. Yo'q, foyda bor.
Şakaş kuruge iş bozma. Ya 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 onu gapirish qochishligi noto'g'ri narsa. Ha, ha, qochish kerak. Bir oyda qancha topgansiz? Soqqadan gapiring. Internetdan bir oyda 10 ming aziyat topganman. 10 ming aziyat. Men kurs sotgan paytim. O'sha oy bo'lgan, adashmasam mart oyimidi, mart oyi oxiri karantin boshlangan payt. 19-mart bo'lsa, 19-mart darsligi startga berdim, 20-mart kechasi. Obshe o'sha mart oyida men 19 ming dollar topgan obshe. Bir oyda, chunki kurs ketgan 8 ming dollarga yaqin. I bilsangiz hamma rozigrish kanallar reklama qilish boshlaganda o'shanda hamma kanal reklama qildirgan. Xabaringiz bo'lsa agar. O'shanda 30 kunga 30 ta video chiqarganman ovqat proyekt. 30 kunni hammasiga reklama olganman. Bir oylik band qolishgan YouTube kanalni o'zini. 19 ming dollar pul ishlaganman. 19 ming dollarga yaqin pul ishlaganman. O'shanda bitta kvartira olganman. Sizchi? Siz endi bilasiz. Endi manda ya kak yes, manda bir o'zimman. Endi komanda bilan 3 million qilganmiz. Yaxshi. Zo'r. Ay, 2 million 200 qilganman. Endi komanda da endi bu yerda hozir bu o'zi agar menga qadam etsa. Bitta aytib beringda, siz aytib bering. Qanaqa bo'lgan? Sizni bizgina eshitasizlar, siz bilan qilasizlar, bo'lib ketsa o'tib ketasizlar. Qarashu. Ha, ayting aka, kim men sizgina so'rayman. Nima? Bilaman siz qaydan 2 million qilganingizni. Hozir aytaman. Qayerdan? Xo'p, qanisin bilaman aka. Siz mana nima qilasiz? Ya endi hozir Mamayev shkolasi Rossiyadagi birinchi nomer 1 shkola-yu, birinchi ochganda biz bitta odamni o'qitdik. Endi men birinchi oyda ishlaganimizni aytmayapman-da, 1 yilda o'sha moment bo'lgan shuncha ishlaganmiz. Birinchi oy 2 ta o'qitdik, keyin 6 ta, keyin 10 ta. Ne-ne. Eng ko'p o'sha aytayapman-da. Boshida bo'lmagan demoqchiman, keyin 20 ta 30 ta shu obshi 100 tadan ortiq o'quvchini olib chiqqanimizda. Biz aytsa bu 50 ming dollarmi? Bir oyda? Ha, 50 ga yetar etmas. Zo'r aka, vabshe zo'r. Sizki endi o'sha sizga zo'r. YouTube kursini qilganman. O'sha bilsangiz, razintamiz bo'lgan, ozgina razintamiz bo'lgan. Shu 2 haftami? Manda bo'lib texnologiyachini edi-da. Texnologiyachini bo'lmagan, kalana aytmay, texnologiyachini bo'lmagan. Sizda premium, zolotoy allaqanaqa 3 ta etapni bo'lgan. Всё. Прикол қойылды. Кивенчес стартеде. 2 ta направлениес бўлган. 2000 рубль. 50 мингликдан нечта олди мана? Айтсиз. 8 тодан 50 мингликдан. Фарқи нимада 2000 рубльликдан? Анча нарсада. Қани айтинг бўпти хоп. Лично мен билан кўришиб. Вай, айтасиз уни. 50 мингликга тасдиқ сотган. Ай, 8 та. Lekin men bitta narsani aytaman. Ertaga o'zi blogerlik qursam hozir. Ya, o'shanda men bir oyda 2 million. Bu zo'rda, aka, zo'rda. YouTube'dan pul topsa bo'ladi deganda, men o'sha paytda почти 10 ming dollarlik darslik sotdim desam, bir sutka odam ishonmagan. Bir realni bo'lgan shuni. Odam 28 ming prosmotr bo'lgan shu videom, lekin keyin yana bitta interesada, siz nima uchun 1000 rublga sotdingiz? Ma hozir ham sotaman menga. Ya endi vabshe nima sababdan? Nimaga 990 nimaga 100 ming man? 990 rubl. Chunki mani mehnatim o'shanda odamlarni cho'ntagiga qaraganman. Rossiyada o'zim ishlaganim uchun hammasini hisobini olib 990 rubl qilib chiqarganman. Buni pul ishlash uchun qilganmisiz yoki vabshe odamlarga yordam bo'lsin? Avval aka chista odamlarga yordam bo'lsin qilganman. Ko'rsangiz faqat YouTube kurslarim kanal ochish 2 minutda hammasi 15 ta rubl kun polnost bepulni chiqurgan. Qarasam hamma menga yozadi. Savolni, obichni savol. Aka YouTube kanal qanoch ochib bering. Aka YouTube kanalni nastroyka qilib bering, qancha bo'ladi? Massivi kelaverdi, kelaverdi, to'xtadim, kurs yarataman dedim. Undan oldin Aziko yaratgan, Mr. Aziko yaratgan, sota olmagan. Uni Telegramda degan. Da, mana Telegramda. Siz ham Telegramda. Men ham hozir ham Telegramda. Biz platformada qilganmiz. Yo'q, men mana shu kursda qilganmiz. Kurs kursda qildim. Mana misol uchun shunaqa yo'nalish anoda qilganman, lekin Google diskda yaratganman. Men o'zimni sxemam bo'lgan. Da, do'st emas, bepul sxemani qilgansiz. Chunki ishlagan pulimizdan baribir protsent berganmiz-da get kursga. Sizga keyin IPga tushgan, u yerdan baribir protsent, bonus min. Protsentlar bilan. Lekin biz bilasizmi nima uchun qilganmiz? Pullik. Bizde ko'p spros bo'lgan mana shuni. Davay shogird oling, o'rgating, o'sha paytda qanaqa hayp edi-da. Biz именно produkt bepul bersak, odamni ну, sinit qilmaydi. На самом деле, sinit qilmaydi. Когда beqadr bo'ladi. Unga berasiz. Yu yo'lda odam yana harakat qiladi. Chunki pul ketgandi unda. Biz ha, biz bir oy bu videolarda o'lganmiz. Bir oy esizdamizmi?
Bir oy üçün bir şovullanmamız, video logamız bu sistemanı vestirdiklerimiz, biz обратный связьlarda koyganmış, çünkü o da bana şunca dersleriyle ötkenden ki bu dersleriyle açıladı. Yani examen verişti, bana şuna kalıp, tam aslında dedi ki uşağından köy bloggerla çıktı. Real çıktı. Ya akar, lan borularız ya şükür. Ya ben, aytanma ki, mesela siz kıygansız, Aybek kıygan, Muhammed Can aytken ben dersleri örgütemedim. Ama şuna kastan bloggerim. Doğru blogger görüşüm gel, yaşayış, sababçı bu kadar, aç geldi bu. Lekin sababçı bu kadar ayrımlarını normalde tülüm kalmaydı. Şunçalık derecede nafratlanmadı gelirlerim ben bu kadar. Lekin bana, ben hakikaten bereket topkemen. Ben silahını çıkarken işlerinden ben bereket topkemen misal. Ben dakikazat istedim, ben silah geldim. Bakın, rızk vergen siz akır, siz kutlu izleyecekken. Ne işte blogger bu gitti, yehe. Siz toxtatdingiz keyin shundan keyin darslik. Men bir marta faqat bir marta produkt qildim. Mana produktim hali ham o'sha. Yangilanib turadi, to'shtama qo'shib turaman har. Lekin YouTube platformasi avval kanal ochish boshqacha bo'lsa, hozir absolyutno farq qiladi. Mana endi qarang. Sistemalar o'xshashmas. O'sha paytda chiqarganmi, solishtirsangiz, o'sha eski varianti, yangi varianti, yana yangicha variant. Nima yangi bo'lsa chiqarib qo'shib ketaveramiz. Yozib yuboramiz. Mana 2000-yildagi to'g'risi uni solishtirib то есть упайтты кайтсыста сен мошкасы ям леген хозрам оша нарх 990 рубль инфляцияны хсобгам немасгам лекин бир хил а гапран гапран номерлар оша экранда короче да хоз ютубдан пул ишлаш деганчилар кү хоз большинство адамлар ютубдан пул ишлаш деган пайт только монетизация каласын кирет мана шу стереотипни йоготуп беремде эми мага ютубдан пул ишлашкан пакат монетизация берейин да данный время монетизация йок кү Siz bu soru işleyiniz kuş payıttı. Amerika pul işleyin mi? Ama pul işleyin mi? Ama pul işleyin mi? Bunu reklama bu. Taşkı reklama. Bizi, mesela Mindset'dan bir oyda topladığım pulumuzu biz bitti videoda reklama topladık. Yani işte. O da yani. Hatı şu dereceye girdi de. Hatı şu köpeğe mehnet gitti. Yok. Şimdi gel pizzem oğlum. Şu hatı reklamalarda bunu saralar. Da da da. Maşinatı oladık onlardan. Aval fakat avtobüs reklamıydı. Kırdı çıktı. Ben de reklamı olmaya koydum. Koydum hake bir nartı. Ben odamla gayetken ben bana reklamı keser. Halkı azap verir. Ben bu halktan bereket yaptım. Halkı azap verirken reklamı olsa olmayayım ben. Ben bitti iki tekira ilçe savol veremem. Ben ya pasportlarını taşa veresen, adresini taşıysan. Gen ovozda haber cönatasın. Hake ben maşuna konuşsam, ne kuruske versem. Ben şuna şuna joyda duramam. Nema deseyiz razıman de. Ucu cimbop gitti mi? Demek bunun o hak. Şunuz mu? Oo. Xalq baraka topmasa men undan olgan pulim menga yetmaydi aka. Joygalarda kimnidir reklama qilasiz, haqiqatan produkti mana shu, haqiqatan nu reklama qilasiz. Keyin odam shu o'zining klientini oldida obligatsiyasini bajarish kerak, bajarish. Bajarmagandan keyin естественно u odam sizga chiqadi. Siz reklama qilgansiz mana bu insonni. Undan kuyganmiz, bir necha marta. Bir necha marta. No bugun shu uzr so'ram. Hay. Qarang-da. Qissadan qissa. Aka bugungi mavzuyimiz. Sizlarga keladi shu gapni. 18 yoshligidagi. Hozir ko'rib turyapsizlar uni. Mana shu shaxsdan qadamlar bilan hayot 18 yoshlar aka millioner bo'lyapti. Sal yoshroqni aytavering 17. 12 yoshlar. Yo'q, 14 deng. 15. Kollejni bitirib. Emas, yoshlarga tavsiya, maslahat nima deyolar? Boshini aytgan. YouTube da, YouTube da, internetda pul ishlaydi. Hayotda to'lqiy bo'lsin. O'zini to'lqiy aka, chunki boshida talqibi bo'lmasa o'lib qoladi. O'lib qoladi. U yig'ishtirish kerak. Men bunday qilsam, bittasi bunday dedi. Odamlar bor bo'lsangiz ham gapiradi, yo'q bo'lsangiz ham gapiradi, internetga chiqsangiz ham gapiradi, hatto siz o'lganda ham gapiradi. O'ldi ketdi shu deydi, bir nima qilmadi deydi. Shuning uchun noto'g'ri ish qilmayotganligingizni biling, ota-onangizga la'nat keltirmayotgan ishingizni biling, bosing yasiga. To'g'rimi? Internetdan, xoh internetdan bu o'rtoqlar seriyozmi? Xoh internetda hayotda nima narsaga erkak kishi o'zini urib ko'rish kerak. Hayot bir marta beriladi. Balki siz bankrot bo'lganda taslim bo'lmaslik kerak. Bankrot xuddi siz aytganday dars bu. Balki o'sha ichida nimanidir xato qilgandirsiz. O'shani to'g'rilasangiz shu ishingizni ham olib ketishingiz mumkin. Nimaga odam bitta ishda bankrot bo'ladi? Nimanidir xato qilgan shuning ichida. Boshqa narsa kallasi ishlamayaptimi? Shu xatoni topish kerak-da, darsini bosish kerak. Maslahatingiz Ma nima deyish mumkin bo'lajak youtuberlarga? O'sha gap. O'sha. O'zaro bo'ladi, bo'lsa aytib ko'r.
Yok. Kursumu olish olmasligi o'zingizga bog'liq. Aha. Misol uchun boshqa blogerlar ham kurs yaratgan. Bu konkurentsiya bu zo'r narsa. Lekin bitta narsani bilaman, to'shto YouTube'da menga ishonmaganlar ko'p bo'lgan. Shu kungacha mana bittasi mana katta blogger. Ishonmaganmi blogger? Vot qaranglar, ishonmagan, lekin hozir aka bilan podpishkim bir xil. Da, o'tirib birga podcast qilyapmiz. Qarasam. Vot ishi. O'zimiz Oybek Peterga keling bir dam olib keting deb o'zimiz chaqirdik. Vot meni. Bu panolisham yaxshi. Shuning uchun o'rtoqlar, ishon Rustam akamga o'xshaydigan do'stlaringiz yoki tanishlaringiz bo'lsa, ishonmayotgan bo'lsa, shularga isbotlab qo'ying. Nakazatdim. Mana ishlaringiz. Prosta kutdim mana. Bilmayman, o'sha payda ishonmaganimda. Bo'lasiz, bo'lmaganda chap ketsam. Da, da, da. Kibrlanib. Ha, yo'q, insonda haqiqat bo'ladi. Agar sizga birov ha deb sizni ko'taraversa, bo'lmasa o'zgarib qolishi mumkin inson. Dangaza bo'lib qoladi. Da, shuni aytdim, o'sha kimgadir dakazat qilishlar yo'qolib ketyapti oxiriga. Shuncha ko'tni ko'taringlar o'rtoqlar, mana o'zi o'tiribsizlar, biz videoni ko'rib, choy ichdinglar. Shu mana shu joyga ko'rib keldinglar. Siz yoshmisiz, qarimisiz, ayol kishimisiz, erkak kishimisiz, farqi yo'q. Ko'tni ko'tarib, sekin telefonni olib, Honor telefon bor, qaysidek. O'shanaqa telefonda boshlaganman. Hech nima qilmaydi. O'sha telefonda olib boshlab vlog qilasizmi, vloglar YouTube'dagi amerikanskiy, ruskiy kontentlar ko'ringlar, o'shanda ko'chinglar. Eng asosiysi ko'tni ko'tarib boshlaylar, blogger bo'laman desanglar bo'ldi. Kurs olishingiz shart emas. O'zingizda bo'lsa bo'ldi, jelaniya bo'lsa bo'ldi, tusha. Abo, endi men nima demoqchiman o'sha 15 mil. Bular gapga qo'shlamadi. Tus aytmayapsiz, otur. Ya 15 yo kurs mavzu kurs sotish emas, endi maqsad gapirishdan, men shunaqa yosh bolalarga birinchi aytadigan narsam, ular chunki biz mentalitetimiz shunaqada. Birinchi o'chirda okruženiyani o'zgartirishni so'rab qolardim. Mana misol uchun prestav ko'ring, biz 3 ta biznesmen nima haqida gaplashib o'tiribmiz? Biznes haqida, soqqa haqida. Endi prestav ko'ring, biz uchalamiz stroykada ishlab o'tirganmiz, faqat mana shu uyni bitirishni dardida bo'lardik-da. Endi men nima demoqchiman? Sizlar faqat o'zlaringdan kuchli odamlarga intilishni harakatini qilish kerak. Uyg'onish kerak. Ha, misol uchun u sizdan pastmi yoki bo'lsa u sizdan muvaffaqiyatga erishmagan odamni ulushi eshitmaganingiz ham ma'qul, chunki u hech narsaga erishmadi. Unaqa odamlar qanaqa bo'ladi? O'zi muvaffaqiyatga erishmagan. Misol uchun, u sizni yo'ldan uradi, потому что xohlamaydi. Tushunyapsizmi? U o'ziga o'xshagan odamlar ko'payishini xohlaydi-da, u hech narsaga erishmadi-yu. Ha, bu erishmoqchi. U tushi deydi, birga erishmaganmiz ma'qul deydi-da. Motivatsiyani o'ldiradi. Ha, nima demoqchiman? Xullas, okruženiyani o'zgartirish kerak. Birinchi o'chirda. Bu bir. İkinci o'chirda, agar qisqa qilib londa qilib aytadigan bo'lsam, tormozdan oyoqni qo'yib yuborib, uji gazga o'tish kerak. Keyin bosish kerak, keyin tezlikda chustut qiladi odam. O'shanda harakat bo'ladi, tamam. Endi aka, men siz gapingizga qo'shimcha qilaman. Masalan, Rustam aka, hozir biz shu temani, shu maslahatni bermasak ham boshqa ish qilishimiz mumkin edi. O'zimiz kayfimizga masalan chiqishimiz mumkin edi, biror joyga, choyxonaga o'tirib qilishimiz kerak. Biz baraka topdik, qolgan o'zbek bolalar ham biz ham masalan o'sha Qozog'istonda bor, Tojikistonda bor yoki boshqa millatlar bizni tushunyapti. Ular ham shunday topsin. Biz masalan bu vaqtimiz boshqa narsaga sarflashimiz mumkin edi hozir. To'g'rimi? Ha, biz shuni ta'mini topdik. Qolganlar ham shu harakat qilib erishsin, yaxshi yashasin. Hayotga kelasizmi, intilyapsizmi? Masalan, oddiy bitta ish qilsangiz ham vaqtingiz ketyapti pul topish uchun. Shu bozor bozorga borasiz-ku, mana shu Lublino sadovatlarda yuraman-ku. Gideta bir 80-90% odamlar o'sha Tojikistonlik bolalar, Koreya, Xitoylar, tushunyapsizmi? Boshqacha-da. Ha, bizni o'zimizni yurtdoshlar o'shanaqa joylarga kam boradi-da. Unaqa joyga ko'proq borish kerak, izlanishga. Qani tashqarida nima bo'lyapti? Odamlar qanaqa pul ishlayapti? Bu nima sotyapti? Mana shu narsani harakat qilib ko'raychi deb oldiga borsa bo'ldi. Men qanday tanishganman? Men prosta Moskvaga o'tkiraga aytardi-yu, Polatov, kel, bu yerda pul bor, megapolis, yaxshi ishlaysan, men qo'rqardim borgan. Men Peter Comfort ham ashtir Rustam akalar bilan yursam bo'ldi, misolda. Boryapman, birinchi tanishgan odamim kitoyis bo'lyapti. Men unga prosta shunaqa, men shunaqa Alibaba, shunaqa shu qo'l beryapti, уже сотрудничество boshlanyapti. Agar men ko'timni ko'tarib yo'q bormaganimda, u odamlarni men tanimardim. Hozir ular mana shunday poddirij qilardi, Xitoydagi fabrikasiga mehmonga chaqirardi. Tushunyapsiz, qanaqa darajada bo'lib ketgan. Nima demoqchiman? Shuni ko'tarib, bozorlarga borib, o'sha qayerda ko'p pul bo'lsa, o'shaqa qarab intilish kerak-da. Bo'sh vaqtingizda xatiyabi shuni vaqtning kunlari borib, odamlar nima qilayotganini prosta bilsin, tamam. Keyin o'z ideyaga kelaveradi, popot. Tushunaman.
Anda şu. Hazır video kılıçtan aldım. Ne mani yapıramız dedik 2 saat video. Doğrusu da ha. Ya ben öyleyim ben ki kereyle video buldu. Rustam Ağa sizden yani, katta rahmat. Ya matrasla olsun. Balla u kıynelmez. Peki Rustam Ağa'ya bir narsaga qoyil qolaman. Misol uchun şu adamlarga nimadir beraylik deb qilan da bu narsa. Misol uchun hozir biz Rustam Ağa'ya pul berganmiz yo'q. Bizni kursimizni reklama. Bizni kursimizni reklama qiling yoki meni litsoyimni ko'taring debdi. Prosta Rustam Ağa aytdi, kelinglar odamlar nimadir qilsin, olsin. Shunday aka. Aytdim-ku biz boshqa hech qilishimiz mumkin edi. No, demoqchi bo'lganim, hozir podkastda to'g'ri gaplar, noto'g'ri gaplar bo'lishi mumkin-da. Biz erkak kishimiz boshimizdan o'tgan narsani gapirib beryapmiz. Sizlar prosta o'zlaringa kerak bo'ladigan joyni olinglar bo'ldi. Da. Qolgan narsani gapirib o'tirish kerak emas. Bu gapimiz haqiqat bo'lganligi uchun soatni ko'rsating, soat nechi bo'ldi? Hozir aksariyat odam uxlab yotibdi. 2 bo'ldi. Kechasi 2 bo'ldi. Mana o'sha tong atadi, ha demak. Lekin jon kuydirganimiz shu xalqimizga, bolalarga yaxshi bo'lsin. Azob ko'rmasin. Hammasi kaki yeyiz. O'tirdik, gaplashdik, bilaman, hamma gapi samimiy bo'ldi. Yana bir narsani aytib o'tmoqchiman, любой sferada pul bor. Hatto tualetchida ham, dvornik bo'lsa ham, stroykada ham, buni ishonaveringlar, любой sferada pul bor. Tualetni misol qilib keltirishim mumkin, agar siz bitta tualet metronomga qo'ying, bir kunda nechta odam tualetga kiradi, nechta pul ishlaysiz buni bilasiz. Shunaqada 10 ta o'ching yoki 100 ta o'ching. Hozir 2023 yilda trend bo'ladigan biznes ko'rib qoldim-da. Ustalar ko'p endi bizda. Odamlarni kvartirasiga sauna qurib beryapti. Pristav qiling. Odamlar balkoniga. Tushunasizmi? Pristav qiling. U usta-yu, hammasini bab o'zimizni o'zbeklar qilardi. Bitta ruski kallasi umniroq shu ideyani olib kiryapti-da, ikkita o'zimiznikini olib ishlatyapti. Undan ko'ra o'zimiznikilar ham mana shunaqa ideyalarni topish kerak-da. Prosta YouTube'ga yozish kerak 2023 yilda topovi bizneslar, ideyalar nima? Qaysidir to'g'ri keladi. Da, qaysidir siz sohangizga to'g'ri keladi, o'sha napravleniyaga yurasiz. Gap shuki, da, o'zingizlarning ishingizni boshlanglar. Boshlashdan ham qanday bitta ishingizlardan o'z ishlayotgan blok keladigan ishdan voz kechmasdan ham boshlasa bo'ladi. Keyin o'sha ish blok kelgandan keyin telefonni bu ish bilan shug'ullansa bo'ladi. Biz shunday qilganmiz YouTube masalasida. Nashot любой temada pul bor deganim bu istesinat shunday faqat o'sha ishni professor bo'lishingiz kerak. O'sha ishni qaysi ishni boshlayapsizlar? O'sha ishni professor bo'lganlardan keyin pul kelishni o'z boshlaysiz. Da. Sizlarga ham rahmat. O'ylaymanki, foydali podkast bo'ldi. Har doim qachon Peterga kelsanglar, bu ofislar uchun ochiq. Bemalol kelib dam olib ketsanglar bo'ladi. Bir piyola choy ichib ketinglar. Eshigimiz ochiq. Sizlarni bu yerda bugun ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Ta'kidlab, 4 ta YouTube kanal yig'ilib, bir qanaqangir mavzuda tashab muhokama qilindi. Hammasi samimiy, lichno man tarafdan samimiy bo'ldi. Biz tarafdan ham. Yo'q, realni o'sha noto'g'ri gapirgan bo'lsak uzr, motivatsiya nimaga berilib ketib, chunki ko'pchilikka yoqmay qoladiki, ishlar ozgina tolkoy bo'lsa, ha, aqlli bo'lib qolding, fikr aniq bo'ladi. Lekin aytamanki, biz soat 2 ga intervyu beryapmizmi bu? Vallahi qiynalmasin. Shunchaki o'zimiz bilan suhbat qilyapmiz, buni kameraga snimat qilyapmiz, tamom. Podkastning asl maqsadi shu. Bo'ladi, kimgadir foydasi bo'ladi. Da, istesinga biz gaplashgan gaplar hozir kimnidir hayotida shu narsa bo'lyapti, shuni momentga kelib qolgan. Bu moment balki miyasidagi tugunchalarni yechib olishga решение qabul qila olmayapti. Hozirgina tavchok bo'lyapti, o'zi vopros решили. Biz o'zimizdan kelib chiqib aytdik, qolgani sizlarga. Hozirgina kerakli joyga olinglar. Da. Muammoni aytib qo'yinglar, qaysi blogerni ko'rmoqchisiz keyingi podkastda? Da, da, da. Aka, yozib qo'ying. O'zbekiston. Yo'q, yo'q, qarayinglar. Qaysi baraban kim kelsa ochiq. Qaysi mavzuda bu safar gaplashaylik, kommentariyaga obязательно yozinglar. Da. Va kimlar bilan podkast qilaylik? Qanaqa yo'nalishda? TikTokerlar bilmadim. Qaysi yo'nalishda unga ham yozinglar. Blogerlar taklif qilaman, kelinglar. Ochiq suhbat, yerda o'tiramiz, gaplashamiz, podkast qilamiz, har xil mavzularda suhbatlashamiz. Chisti, butun mana choy ichamiz. Keyingi safar choyxona podkast, balki o'xshab podkast qilamiz, bunaqa bo'lmagan. Shunaqa bir yo'nalish ham qilib ko'rmoqchi. O'zbekistonda ko'ramiz, o'xshab podkast qilamiz. Chunki choyxonalarda shunaydi. Bola yig'ilsa, o'xshaydi, eshitdingmi, unaqa masalalar haqida gapiradi. Bir piyola choy ustidagi. Da, o'zbeklar yig'ilsa nima qiladi? O'xshaydi. Bu safar balki bu narsani yo'lga qo'yamiz, ko'ramiz. Mana shuning uchun choyxona degansiz-da nomi. Da, to'g'ri bo'lish mumkin. Sabla Rahmon Rustam. Eng zo'r kommentariy yozgan insonga Abbos 5000 beradi. Men ham beraman. Jo.
Ölmüyüce. Sebabı? Bizce. Bizce. Davay. 5000'den. Sizde 20 en çok. 40.000. 40.000 kalın. 20.000. 20.000. 20.000. Yolunuzdan koyacağız mı? Nubilin. Davay. 20.000'den. Yok. Geçtin. Bunu ne yazış kere? Yazışam değil mi? Hakikatta bize yürekten gapirganligimizni şöyle düşünüp yetken bu işe kere. Bu hayat hakikati gapirilir bir yerden. Doğru. Kamilerin kanı anıqlayınız. Yo, aka. Men aytib o'tdim-ku, tushunadimi, tushunmaydimi o'zini xulosasi. Fikrini qoldirsin. Xo'sh. Qarang. Bizga yoqqan bu podkastni kerakli odam ko'radi-da. Mana shu joygacha ko'rgan bo'lsa, demak, sabrli odam, o'sha kerakli odam. Mana shu bizga mosda, to есть mana shu kontentni qiziqqan, направление qiziqqan odam. Fikrini qoldirsin, o'sha 5000 nima uchun kerak? Uşa 5000 oğlum nima qila? Prosta yozsin. Chunki siz intervyu berganingizda men yozganman, savol bersa, kim zo'r savol bersa, meni tanlagansiz. Men ligim bilmagansiz, lekin o'sha savolni kim berdi, o'sha zo'r berdi savol degansiz. Kim desa Oybek Rainberjev degan, eslaysizmi? O'dil anaqa Billur TV savol javob qilganda, o'shanda oxirida kim ekan u deganingizda Oybek Rainberjev degan. To'g'ri, nima demoqchiman? O'sha yozsin, nima uchun kerak o'sha 5000 rubl? Balki zo'r bo'lsa hammamiz o'sha odamga tashib beramiz 20000 rubl. 10000dan qilmaymiz 5000dan tashlaymiz. Hamma 5000dan tayyor. Men 5000. Siz tanlaysiz kommentariyani? 5 problem. Siz o'zingiz tanlaysiz, siz o'zingiz tanlaysiz. Bo'ldi. Bo'ldimi? Buni Instagramimda yo'q, qanaqa Instagram? Mashada qanaqa Instagram? Mashada kommentda. Sizlar top kishilarni Instagramda videosini qo'yamasiz, siz o'zingiz tanlaganingiz. Ha, bo'ldi, xo'p. Bo'ldi. Instagram, Telegram. Qarochi 5000'den borçlar gerek. Komentaryan olamaz. Çötki de. Da, komentaryan olamaz. Benim... Yozuyla 5000 nimi uçup gerek, nimi geçletasla farkı yok. Benimce bangılaza gerek. Yani. Kula olası. Çünkü fikir yende kub oladı. Hayırlaşasın mı olmuyor? Siz hayırlaşın mı? Hayırlaşın böyle mi? Sağ ol ile, salamat bol ile, sizlerle oyu bekleyin verici ve çoğuna podcast. Davay yapışınız. Sağ ol ile, hayatta hem iş olmadı insan bol ile, oyu beyden kanalıma satı ol ile. Kaç kamera bu ya? Yok. Ama ki hayır. Ya doğrusu hapı olmuyorsa uzun keçik saat 2. Oy vegan. Ben ucu intervju ne tutdum? En muhumu kursançılığı mazak kıldık özümüz. Mazak kıldık. Ben bu lichni özümüz için biz mazak kıldık. Kaynaşla. Kim 5000 rubl yutu alış için like and bas koyuyorlar. Daha biz zaten abone olsun kanalıya. Mama FTV'ye abone koyuyorlar. Oybeydan kanal alıyorum. Ha, öçürüyor. Böyle de ya, öçürüyor. Çıkarın da var.